ona bo'lish imkoniyatini o'z qo'li bilan yo'qotib qo'yayotgan 3 ta eng katta xatoni ayting. Asli ayol yaratilishi onalik uchun. O'zbeklarimizda bir qiziq odat borda. Eng birinchi o'ringa agar qiz bola katta bo'layotganda qachon turmushga chiqadi degan savol bilan murojaat qilishadi. Keyin turmushga chiqqandan keyin yangilik bormi, yangilik bormi, yangilik bormi? Turmush qurganlaring qancha bo'ldi o'zi? Masalan, agar 8 oygacha bo'lmasa, to'g'risi men davolamayman ustoz. Yangi kelin kuyovlarni tinch qo'ying. Hozirgi kunga kelganda aynan 70% erkaklarda bepushtlik, 30% ayollarga aylandi. Haftada birmi, oyda birmi, yilda birmi, qanaqadir normasi bormi uni? 21:00 dan keyin olib qo'yasan. Ishlamaysan telefoningni. Uxlaysan o'sha paytda. O'sha payt gormonlar ishlaydigan payt. Telefon, stress, uyqusizlik yoki noto'g'ri ovqatlanish immun ayol salomatligini qanchalik buzadi? Yaxshi kelin emasman, yaxshi rafiqa emasman yoki bo'lmasa erim meni yaxshi ko'rmaydi, qaynonam meni yaxshi ko'rmaydi, qaynopalarim kelib meni sen undaysan, bundaysan deb ketadi, yaxshi ona bo'la olmayapman. O'z vaqtida farzand ko'rmasa, keyin nuqsonli farzand ko'rishi mumkin. To'ppa-to'g'ri o'shanaqasi. Aslida uyda o'tirib erini boriga qanoat qilgan ayollarimiz baxtliroq, sog'lomroq. Assalomu alaykum hurmatli do'stlar. Mana bugun bizning hurmatli mehmonimiz oliy toifali vrach doktor Fazilat Obidjonovna. Bu inson nafaqat respublikamiz bo'yicha, balki SNG bo'yicha 10 minglab insonlarni davolanishiga yordam bergan, davolagan inson sifatida biz bugun bularni podkastga iltimos qilib chaqirdik. Assalomu alaykum Fazilat opa. Assalomu alaykum ustoz. Yaxshimisiz? Sog'ligingiz yaxshimi? Allohga shukr ustoz. Xush kelibsiz. Vaqt ajratib kelganingizga juda ham xursand bo'ldik. Rahmat Boringizga ustoz. shukr. Kattakon sizga. Fazilat opa, men bugungi podkastimizni bir muhim savol bilan boshlamoqchiman. Fazilat opa doktor, ayollar ona bo'lish imkoniyatini o'z qo'li bilan yo'qotib qo'yayotgan 3 ta eng katta xatoni ayting. Hurmatli ustoz, aynan hozirgi kunda eng birinchi o'rinda ayollarni aynan o'sha bepushtlik, befarzandlikda ko'payib ketayotganida asosiy katta sabablardan birida birinchi o'rinda ruhiyat hisoblayman. Sababi aynan ayollarimiz o'zi asli ayol yaratilishi onalik uchun. Lekin onalikni unutib qo'yib, ayol hamma narsaga ulgurmoqchi bo'lyapti. Ishga, karyeraga, oilaga, farzand bo'lish, ona bo'lish, rafiqa bo'lish hammasini bir vaqtda qilaman deyapti, lekin aslida o'z ayolligini unutib qo'yapti. Buni natijasida gormonlar o'zgaryapti. Buni natijasida karyerada masalan qanaqadir vaqtini o'tkazib qo'yapti, yoshini o'tkazib qo'yapti. Stress ayollarda juda ham ruhiyat birinchi o'rinda turadi, aynan homilador bo'lish uchun. Aynan mana shu yerda birinchi o'rinda men ruhiyatni hisoblayman. Ikkinchi o'rinda esa bizning aynan hozirgi kunda ekologiyani sabab qilyapmiz, narsa qilyapmiz. Aslida ekologiya buning uchun sabab emas, aslida hozirgi kunda texnologiya shunaqangi rivojlanib ketdi. Mana shu hattoki qo'limizdagi mana shu nima deydi, telefonlarda o'zi, ijtimoiy tarmoqlarda o'zi ham juda ham katta sabab bo'lyapti. Aynan yaqinda men bir narsani o'qib qoldim. Ayol va erkaklar, ya'ni jamiyatimizdagi oilalarning buzilishiga eng katta sababchi bo'layotgan narsa ijtimoiy tarmoqlarda chiqilibdi. Statistika bu narsani ko'rsatdi. Chunki har bitta narsani boshlanishida qiziq tuyuladi, keyinchalik o'zini asoratlarini ko'rsatadi. Xuddi shu asorat mana yuzaga kelyapti, ya'ni oilalarda ajrashishda eng katta sabab ijtimoiy tarmoqlar. Men ikkinchi o'ringa mana shu texnologiyaning rivojlanishi ijtimoiy tarmoqlarda hisoblayman. Uchinchi o'ringa esa aynan tanani. Chunki hozirgi kunda bizda gipodinamiya juda ham kuchayib ketdi ustoz. Sababi ayollarimiz avval to'g'ri, ayollarimiz qirolichalik yashash kerak. Chiroyli turmush qurish kerak. Lekin bu degani umuman ish qilmaslik kerak. Umuman gipodinamiya bo'lib harakatsiz yotish kerak. Nima deydi? Tanamizga quloq solmaslik kerak degani emas bu yerda. Ya'ni gipodinamiyaning ta'siriga nima bo'lyapti? Semizlik ortib ketyapti. Semizlikda orqasida gormonlar o'zgarib ketyapti. Shunaqa oldimga ayollar keladi, to'g'risini aytsam, sizni aynan homilador bo'lolmayotganingiz uchun eng katta sabablardan biri mana shu semizlik ham bo'lyapti deb aytsam, doktor, mendan ham semizlar bor-ku. Nima uchun? Meni o'z gormonlarim shunaqa, men ozolmayman. Harakat qildim ham ozolmayman. Suv ichsam ham semirib ketaman, nima qilsam ham semirib ketaman deb aytishadi. Shuning uchun asosiy sabablardan 3 tasi mana shu birinchi o'rinda ruhiyat, ikkinchi o'rinda aynan texnologiyaning rivojlanishi, uchinchi o'rinda esa aynan bizni ayollarimiz tanasiga quloq solmayotganligi. Joningiz omon bo'lsin, boringizga shukr.
Bu judayam muhim savol. Judayam muhim savol, chunki bu xalqimizni muammosida bu. Bu Mmm. xalqimizni muammosi. Qarang Fazilat opa, nima uchun hozirgi paytda mana hozirgi kecha-kunduzda farzandli bo'lish oldingi 20 yilga qaraganda hozir yomonlashib ketdi. Mana eng muhim sababi nima shunda? Mana shu narsani aynan oldimga bepushtlik bo'yicha kelishadi. Har kun oro bizda bu masala bo'yicha aynan kabinetimga qabulimga keladigan insonlar yo erkak bo'lib keladi, yo er-xotin bo'lib kelishadi, yo ayol bo'lib kelishadi yoki bo'lmasa qaynona bilan kelin keladi. Mana shu yerda birinchi o'rinda meni qarab, kuzatib, ko'rib turgan narsam aynan o'sha ayollarimizdagi boyagi aytib o'tganimdek ruhiyatda. Ruhiyati qarang, bizni o'zbeklarimizda bir qiziq odat borda. Eng birinchi o'ringa agar qiz bola katta bo'layotganda qachon turmushga chiqadi degan savol bilan murojaat qilishadi. Keyin turmushga chiqqandan keyin yangilik bormi, yangilik bormi, yangilik bormi? Undan keyin esa yangilik bormi keyin masalan yangilik bo'ldi ham, farzandli bo'ldi ham masalan. Farzandli bo'lgandan keyin endi bitta bo'pti, endi ikkinchisini qachon anaqa qiladi? Masalan, yana qachon farzandli bo'lasizlar? Men shunda hayron qolamanda, shunchalik birovlarni hayoti boshqalar uchun shunchalik qiziqmi? Mana shu har bitta yangilik bormi, yangilik bormi degan narsa ayolning ruhiyatiga bunday olganda kalta bo'lib tushadi ustoz. Aynan o'sha kaltak bo'lib tushgandan keyin o'sha yangilik u odamlardan qochishga harakat qilib qoladi. Odamoviylikka aylanishi boshlanadi. Mana bunaqa nima deydi, bir gap-gashtak deydi masalan, bir odamlarni yig'ilishi bo'ladi, qarindoshlari to'ylari bo'ladi. Hattoki o'sha narsalarga ham bormay qo'yadi. Masalan, shunday kelinlar keladi meni oldimga, shunday qarab turaman, ruhiyati umuman sinib qolgan. Eng qiziq tomoni, tibbiyotda bu narsa shunaqa isbotlangan narsa, aynan men o'zim agar kelganda, yangi kelin kuyovlar kelganda men so'rayman birinchi o'rinda. Sizlarni turmush qurganlaring qancha bo'ldi o'zi? Masalan, agar 8 oygacha bo'lmasa, to'g'risi men davolamayman ustoz. Ularga men dori-darmon yozib bermayman. Mayli, qaysidir jihatdan standartda belgilangan dori-darmonlar bor, vitaminlar, homiladorlikka tayyorlash uchun. Mana shu narsani yozib berishim mumkin. Undan tashqari ukol dori hech narsa qilmayman. Birinchi o'ringa organizmni o'rganamiz, ikkinchi o'ringa 8 oygacha hali er-xotin bir-biriga moslashadigan payti bo'ladi. Nega buncha yugurib kelasizlar? 3 oyga yugurib keladi ustoz. Qaynonalar yugurib keladi. Yangilik bo'lmayapti-da, yangilik bo'lmayapti-da deb kelishadi. Bu narsa ruhiyatga ta'sir qiladi. Ruhiyatga ta'sir qilgandan keyin shunaqa narsa bor, organizmda aynan follikula, ayolda follikulalar degan narsa. Masalan, ayolda hayz sikl bor. Hayz siklini har oyda follikulalar yetilishi bor. Aynan mana shu ruhiyati sinishi natijasida o'sha gormonlarda ta'sirida, mana buzilgan-ku gormonlar. O'sha ta'sirida hattoki follikula yetilmaydi. Yetilgan follikula urug'lanmaydi. Urug'langan follikula hattoki shunday tushish darajasigacha yetib borishi mumkin. Chunki ruhiyat birinchi o'rinda turadi. Ayolning organizmda birinchi o'rinda mana shu yerda miya deb hisoblaydigan bo'lsak, mana bu yerda bizning gipofiz bezimiz bor. Gormonlarimiz ana shu yerdan ajraladi. Bundan o'tgandan keyin bu yoqqa qalqonsimon bizga keladi ustoz. Undan keyin ko'krakka o'tadi, undan keyin bachadon va tuxumdonlarga o'tadi. Mana shu 5 ta sistema shunchalik bir-biriga uzviy bog'liq. Qayerdadir o'zi bitta xatolik ketsa yoki qayerdadir bir notinchlik bo'ladigan bo'lsa, albatta bepushtlikka olib kelishi mumkin. Birinchi o'rinda ruhiyat hisoblanadi. Shuning uchun men iltimos qilib qolardim, aynan kameraga qarab bu narsani aytmoqchiman xalqimizdan, aynan o'zbek xalqidan iltimos qilmoqchiman. Iltimos, yangi kelin-kuyovlarni tinch qo'ying. 1 yilgacha shulardan hech kim, hech qanaqa shu yangilik bormi, nima bo'lyapti, xudo beraman desa yangilik ham bo'ladi, tug'ilaveradi. Kerak emas ularni qiynash. Masalan, shunday kelinlar keladi, to'g'risini aytsam, doktor, shunaqa gaplardan bezor bo'lib ketdim deydi. Chunki o'zi hali bir oiladan kelib, begona oiladan bir oiladan kelyapti-da, begona oilaga kelyapti. Ustoz, uni bir moslashguncha o'zi 1 yil o'tib qoladi, to'g'rimi? Qanaqa qizlarimizni o'stiramiz biz? Qirolichalardan, malikalardan qilib o'stiramiz, yana birovda xonadoniga berib yuboramiz. Qiz bola bechora palaxmon toshi. U to borib joylashguncha Alloh bersa yaxshi ustoz. Bermay boyagi 1 oy, 2 oy cho'ziladigan bo'lsa, endi qo'yaverasiz. Qarindosh urug'ga ham o'sha kelin gap, uyda ham o'sha kelin. Shuning uchun birinchi o'rinda ruhiyat bu yerda. Keyin yana bitta narsani aytib o'tmoqchiman ustoz. Bu narsa ham statistikaga aniqlangan, isbotlangan narsa 50 yil oldin aynan bepushtlik ayollarda ko'p kuzatilgan. Masalan, 70 ga 30 deb hisoblaydigan bo'lsak, 30% erkaklarda, 70% ayollarda hisoblangan. Bu narsa keyinchalik vaqt o'tib, hozirgi kunga kelganda aynan 70% erkaklarda bepushtlik, 30% ayollarga aylandi. Nima uchun ustoz? Chunki migratsiya kuchayib ketdi ustoz.
Aynan migratsiya tufayli erkaklarimiz masalan musofirga ketyapti. Har xil joyda ishlayapti. Bizni baribir iqlimimiz issiqqa moslashgan, to'g'rimi? Erkaklarimiz sovuq joylarga ketishyapti, ishlashyapti. Yana eng yomon tomoni yillab ketishyapti. Bu yerda jinsiy hayot ham bor-ku. Normal jinsiy hayot bo'lishi kerak ayolda ham, erkakda ham. Reproduktiv yoshda. Unaqa narsalar bo'lmagandan keyin qanday qilib masalan homiladorlikni kutishimiz mumkin? Yoki bugun to'y bo'ladi, 3 kundan keyin, 4 kundan keyin qarzga qilingan-ku boyagi to'y. O'shani pulini anaqa qilish uchun kuyov bir chillani o'tkazadimi, yo'qmi ketadi. Ketgandan keyin u 1 yildan keyin, 2 yildan keyin boyagi kelin hayron. Qayerga kelib qoldi, o'zi kim uchun keluvdi, nima uchun keluvdi? Yo'q, kuyov nima qilsin? Qayerdan farzand bo'lsin ustoz? Mana shu narsa. Bu yerda to'g'risini aytsam, agar bu narsalarni hammasini tagini olib kelsa, biza hozir jamiyatimizdagi ancha og'riqli nuqtalarni qo'zg'atib yuboramiz ustoz. Faqatgina kelindagi bepushtlik yoki boyagi er-xotin o'rtasidagi bepushtlik bittagina ularda tanasiga bog'liq bo'lib qolmayapti hozirgi kunda. Joningiz omon bo'lsin. O'zi mana hozir aytib o'tdingiz-ku, bu o'sha jinsiy hayot deyapsiz-ku. Demak, o'sha erkak kishi bilan ayol kishi to'ydan keyin norma bormi qanaqadir tam jinsiy hayot bo'yicha? Bilmayman tam haftada birmi, oyda birmi, yilda birmi qanaqadir normasi bormi uni? Chunki haqiqatdan ko'pchilik e'tibor beryapmiz. Koreyaga ketyapti, yillar yo'qib ketyapti yoki Rossiyaga ketyapti. Bu haqiqatdan hayotdagi bor muammoda bu. Xuddi Qanaqa shunaqa. norma? Ustoz bu narsani endi to'g'risini aytsam tibbiyotda shunaqangi anaqa qilingan eskichada masalan dinimizda ham bor narsa. Hech bo'lmasa haftada 2 marta jinsiy hayot bo'lishi kerak degan narsa bor. Bu tibbiyotda ham isbotlangan narsa. Masalan, tibbiyotda u narsani masalan bugun shuncha bo'lishi kerak yoki bir haftada buncha bo'lishi kerak degan narsa yo'q. Sog'lom ayol, sog'lom erkakmi jinsiy hayot normada bo'lishi kerak. Aynan hozirgi kunda ayollarda kelib chiqayotgan kasalliklarning ham asosiy sabablaridan biri bu mana shu normal jinsiy hayotda bo'lmayotgani. Normal jinsiy hayot bo'lmagandan keyin ayolda nima boshlanadi? Stress boshlanadi, depressiya boshlanadi. Bular natijasida aynan o'sha boshimizdan tortib oyog'imiz uchgacha bo'lgan organlarimizda gormonlar o'zgarishi bo'ladi. Undan tashqari bizda aynan jinsiy a'zolarimiz masalan, ikkilamchi jinsiy a'zolar bor, birlamchi jinsiy a'zolar bor, hammasi o'zgarish bo'ladi ustoz. Masalan, men qabulimga kuniga 50 ta 60 tagacha bemor qabul qiladigan bo'lsam, men bir xil gapni eshitaman ustoz. Bir xil gap. Mana shu 50 ta 60 ta ayoldan yo bir 4 tasi yo bir 5 tasida erim oldimda degan gapni eshitaman ustoz. Tasavvur qiling, har kuni meni oldimga bir O'zbekiston bo'yicha olaylik. Men bundan oldin Covid paytida 11 mingta akshur-ginekolog bor deb eshitgan edim O'zbekiston bo'yicha. To'g'rimi? 11 mingta akshur-ginekologni oldiga kuniga 10 tadan bemor kelsin. 10 ta bemordan mana bu statistika bilan hisoblasak, 2 tasida er bor, 8 tasi er yo'qqa to'g'ri keladi, to'g'rimi? Ya'ni eri bor, lekin oldida emas, jinsiy hayot normada emas ustoz. Bu nimaga olib keladi? Nima uchun hozirgi kunda aynan ayollarda ko'krak saratoni bilan bachadon bo'yni saratoni dunyo bo'yicha o'lim ko'rsatkichi birinchi o'ringa chiqdi ustoz. Dunyo bo'yicha. Shunaqa statistikani o'qidim. Bu narsani qanchalik darajada to'g'ri ekanligini to'g'risini aytsam ilmiy asoslanganini bilmayman. Har 4-ayolda rak kasalligi bor deb taxmin qilinyapti degan narsani o'qidim. Tasavvur qiling, 4 ta ayol turibdi, bittasida rak kasalligi bor. Mana shularni hammasiga olib borayotgan narsa mana shu jinsiy hayot hisoblanadi ustoz. Keyin mana bu aytayotgan narsam og'riqli nuqtamiz. O'sha kelin kuyovlarda. Shunaqangi o'zim tug'ruqxonada ishlaganman 2011-yildan 2022-yilgacha tug'ruqxonada ishlaganman. Shunda kelinlar keladi, tug'ruqlar og'ir o'tadi masalan. Bir so'raganingizda masalan tug'ruqda o'tishida ham jinsiy hayotda katta roli bor. Homiladorlik davrida ham bu yerda erkakni parvarish kerak bo'ladi, erkakni yaxshi gapi kerak bo'ladi. Mana bilamiz, ayollar hissiyot bilan, emotsiyaga shunchalik boy insonlar quloq bilan sevadi. Masalan, sen yaxshisan, sen chiroylisan, sen hammadan go'zalsan degan gap ayolni qanchalik ko'klarga ko'taradi, to'g'rimi? U er oldida bo'lmasa, o'zi er uchun kelgan bo'lsa u xonadonga, to'g'rimi? Unga bir shirin so'z aytadigan er bo'lmasa oldida. U boyagi qaynonani bir gap so'zi yoki bo'lmasa bir qaynopalarni yangi ovsinlarni gap so'zi masalan, u ayolga qanchalik darajada ta'sir qiladi. Ana endi 9 oyda o'tkazdi, aytdi 40 kunga o'zi homilador bo'lib qoldi deylik. 9 oyda o'tkazgandan keyin mana roddomga keladi. Kuyov qayerda? Qanaqa bo'lgan masalan to'g'risini aytsam, tug'ruqda ham jinsiy hayotda rol bor-da bu yerda. Qanaqa desa, kuyov o'sha payti ketuvdi, 40 kunlik payti ketuvdi, bunaqa. Men hayron qolaman-da shunda ustoz. Bu men o'ylashim bo'yicha oila er-xotin birga bo'lsa, u oila ustoz. Jinsiy hayot normada bo'lsa, bu oila hisoblanadi. Masalanda, siz
uni olib kelib, masalan, yigitlarimiz uylanyapti, qo'yyapti-da, ota-onaga qo'yib ketyapti-da, o'zi ketyapti chetga ishlashga. Men tushunaman bu narsani. Pul kerak hammamizga. Yashashimiz kerak, chunki to'yni dabdabali qilib o'tkazdik-ku ustoz. O'sha to'yni dabdabali qilib o'tkazmasin, qarz qilmasin, narsa qilmasin-da, o'shani undan ko'ra kelin bilan kuyovni hech bo'lmasa mayli chet elga chiqmasin ustoz. Hozir chet elga chiqish oson bo'lib ketdi-ku. $400 bilan ham Dubayga borib kelyapti, masalan, to'g'rimi? O'zimizda shunaqa chiroyli joylarimiz bor-ku, shu chiroyli joylarimizga bir hech bo'lmasa bir haftaga, hech bo'lmasa bir oyga, 20 kunga shularni bir asaloy qilib chiqarib yuborsin ustoz. Bir yigit bilan bir kelin kuyov bir-birini o'rgansin. Bir-birini ko'rsin, bir-birini o'rgansin. Ular faqat nima deydi, tashqi tarafdan uchrashib yurishgandi-ku. Hali bilmaydi-ku, ular tanasi bir-birini bilmaydi yoki bo'lmasa bir-birida qanaqa hissiyotlar bor bilmaydi hali. Ular bir-birini o'rganish kerak-ku. Yo'q, biza kelin keldi, boyagi tong otganda supurish kerak, qo'shni ko'rish kerak, undan keyin hammaga kelin salom qilish kerak. Bo'ldi. Shu kelgandan boya tazyiqlar bilan boshlanadi, bu yog'i ketdi hayotimiz oxirigacha. Joningiz omon bo'lsin. Shunda demak men tushunyapmanki, jinsiy hayotni o'z vaqtida, o'z maromida bo'lmaganligidan 4 ta ayollardan bittasi rak kasaliga uchrayapti. To'ppa-to'g'ri ustoz. Dahshat sifra, qoyil. Okey, unda mana bunaqa savol qarang. Qaysi yoshdan keyin ayolning farzand ko'rish imkoniyati kamayib ketadi? O'zi tibbiyotda aynan 35 yoshgacha ayollar tug'ib olishi kerak degan narsa bor tibbiyotda. Endi baribir biza oilaviy hozir mana karyera degan narsa paydo bo'lyapti. Ayollar o'qiyapti, ilm olyapti, narsa qilyapti. Masalan, yosh turmushga chiqish ham o'zgaryapti yoshi. Masalan, kattaroq yoshli bo'lganda ham turmushga chiqishyapti. Aslida mana shu 20 yoshlarda ayollar umuman tanasi yutuq holatiga keladi. Masalan, hamma tomonlama yaxshi holatda bo'ladi. O'shanda 20 yoshlarda turmushga chiqib, 35 yoshgacha xuddi biz aytganimizdek holatda masalan orada 3 yil interval bo'lishi kerak ustoz. Interval bo'lib, undan keyin tug'ish kerak ayol kishi. Lekin bizda shunaqa narsa bor, baribir o'zbekchiligimizga yana borib taqaladi. O'zi borgandan bo'yiga bo'ladi, boyagi 1 yilga tug'adi, 1 yildan keyin bironta spiral bilan qamrayman, kontratsepsiya bor masalan homiladorlikni saqlovchi. Yo'q, bo'lmay qoladi. Undan keyin homiladorlik. Shuning uchun hozir yana bitta kuchim boriga tug'ib olsin. Men qaynonasiman, onasiman, yoshmiz biz qaraymiz bunga. Qaraymiz, bitta tug'ib olsin. Yoki bo'lmasa o'sha gaplarning ta'siriga kontratsepsiya bilan qamralmaydi, boshqa qilmaydi, yana homilador bo'lib qoladi ayolimiz. Endi tasavvur qiling. O'zi bir gap bor, sog'lom onadan sog'lom bola tug'iladi degan narsa. Men oldimga kelganda aytaman-da shu narsani. Qo'lida bola, bolani emizmayapti ustoz. Qorinda yana bola. U tasavvur qiling, o'zi bir anemishniy, qoni kam ayol. Na yod yetishadi unda, na kalsiy yetishadi, tishlarigacha o'zgarib yotibdi masalan. Ozg'ingina, nimrangina masalan. Qanaqa holatda qo'lda bola, qorinda bola. Men shunda aytaman-da, qaynonasiga aytaman. Qanaqa odamsizlar deyman. Sizlar hozir bunday olsa jallod vazifasini bajaryapsizlar-ku, bu qo'lidagi bolasiga qarasinmi? Emizmayapti. Yoki bo'lmasa qorindagi bolasiga qarasinmi? Yo o'ziga qarasinmi? Yo o'sha ro'zg'or, muhit, qaynona, qaynota, mana shuncha narsaga qarasinmi? Bu yerda hozir bir yosh go'dakni ezish bo'lyapti-ku. U qanaqa o'zi hali go'dak bo'layotibdi. Ana endi qarang, 3 ta tana 3 ta odamga bo'linyapti. Ayolda yetishmagan kalsiy bolaga qayerdan yetishsin? Ayolda yetishmagan qon bolaga qanday yetishsin? Masalan, qanday qilib u stressda, ruhiyat siniq, boyagi charchagan ahvol, qanday qilib erga e'tibor bersin? Qaynonaga qanday qilib yaxshi gapirsin? Mehmonga kelgan odamlarga qanday qilib yaxshi gapirsin? Biza naborot o'shani 3 yil interval bo'lish kerak ustoz. 3 yil ichida bachadon o'zini joyiga kelib, qon o'sha yo'qotilgan-ku tug'ruq vaqtida. Yo'qotilgan qon o'zini joyiga kelib, ayol o'zidagi boyagi yegan ichganlarining hisobiga kalsiylar joyiga kelib, ayol 3 yilda o'zini to'liq tiklab oladi. Undan keyin homilador bo'lib tug'sa, boyagi bolani ham bemalol mana dinimizda ham bor-ku, 3 yoshgacha bolani emizsin degan narsa bor. To'g'rimi? Ana endi boyagi bolamiz yana ikkinchi bolamiz tug'iladimi? Uni ham bemalol keyin emizib, bemalol biza tug'ishimiz mumkin. Ayol o'zi nima uchun dunyoga kelgan? Ayol o'sha yaratuvchalik Allohning bergan ne'mati bilan farzandni dunyoga keltirish uchun, onalik uchun dunyoga kelgan. Biza onaligimizni unutib qo'yapmiz ustoz hozirgi kunda. Joningiz omon bo'lsin. Juda ham bir haligi muhim ma'lumotlar aytyapsiz. Shunday. Haqiqatan ham bizda bu narsa bor.
Haqiqatdan ham bizni mentalitetimizda bu narsa bor. Rahmat. Qarang-da, er-xotin farzandli bo'lolmayotganiga muammo ko'proq erkaklarda uchrayaptimi yoki ayollardami? Mhm. Hozirgi kunda ustoz meni o'zimni ko'rishim bo'yicha to'g'risi ko'proq erkaklarda uchrayapti. To'g'risi aynan men oldimga bepushtlik bo'yicha kelishganda men eri bilan kelishini so'rayman. Chunki bu ham borib yana mentalitetimizga borib taqaladi, o'zbekchiligimizga. Bizni qaynanalar, onajonlarimiz umrlari uzoq bo'lsin ilohim. Bu yerda qaynona onajonlarimiz o'g'illarda hech qachon aybi yo'q deb aytishadi. Chunki erkak dan bola bo'lmasligi mumkin emas degan tushunchani. Yo'q, u tushunchalar eskirib bo'ldi ustoz. Hozir unaqa emas. Chunki o'sha erkaklarimizda ham gipodinamiya kuchayib ketdi ustoz. Ikkinchi o'rinda men masalan mana shu narsani hazm qila olmayman. Fast food ustoz. Masalan men ayol kishi bo'lib bitta lavashga yoki hot-dogga meni qornim to'ymaydi-da. Lekin erkaklarimiz borib o'sha sun'iy ovqatni, yarim tayyor ovqatni yeyishga harakat qiladi. Uni nima kaloriyasi bor, uni nima energiyasi bor ustoz, unga beradigan. Adrenalin ichyapti masalan, har xil energetiklarni ichyapti. U har biri borib impotensiyaga olib keladi, bepushtlikka olib keladi, o'sha spermatozoidlarda harakatini kamligiga olib keladi. Bu narsa esa bepushtlikka olib keladi. Yoki bo'lmasa, ota-bobolarimiz ot minib chopgan ustoz. Ot minish nima uchun bo'lgan? Bilasizmi shu narsani? Hech o'ylab ko'rganmisiz? Aynan o'sha otda mingan erkaklarimizda bepushtlik bo'lmagan sababi prostata bezi bu yerda aynan massaj bo'ladi ustoz. Mana shu natijasida aynan urug'larda yaxshi shakllanishi, urug'larda sifatli bo'lishi yuzaga keladi. Buning natijasida esa ota-bobolarimizni yaxshilab statistikalarga ko'raylik, bepushtlik erkak yo'q yoki 60voy, 70voy, 80voy deganlar eshitaman. Hozir yaqin orada eshityapsizmi ustoz, bironta 70 ga kirgan bir tug'ildi yo bo'ldi deganlar eshityapmizmi? Eshitganimiz yo'q, to'g'rimi? Mana shu narsalarda hammasiga sababchi yeyotgan ovqatlarimiz, kechirayotgan turmush tarzimiz. Mana telefonni o'ylaylik. Aynan erkakda ham, ayolda ham aynan tana a'zolarini bir xil Alloh bioritm bilan to'g'rilab chiqqan. Ya'ni bu yerda nima? Qarang. Ustoz, 21:00 dan 23:00 gacha gormonlarda ishlaydigan payt hisoblanadi. 21:00 dan 23:00 gacha uxlayotgan odamlar ko'ryapsizmi siz? Men Toshkent shahridasiz. Men har hafta Toshkentga kelib ketyapman. Kecha-yu kunduz ko'chada odamlar. Ularning gormonlari qanday qilib ishlayapti deb o'ylaysiz siz? O'sha paytda gormon ishlaydi. O'sha paytda hamma uxlashardi. Nima uchun semizlik ko'payib ketyapti? Hamma narsa borib yeyishga borib taqalavermaydi. Nima uchun asabiylik ko'payib ketyapti? Nima uchun hayot tarzimiz o'zgarib ketyapti? Nima uchun gipodinamiya, ozg'inlik, qabziyat, umuman bir suvni normalni ichmaslik, hammasi borib taqalib turmush tarzimizda nosog'lom ekanligini ko'rsatyapti bizga. Va buning natijasi erkakda ham, ayolda ham bepushtlik kuchayib ketyapti. Bu asosan gormonlarga bog'liq holat. Men har bitta eshigimdan kirib kelgan odamga hattoki muolaja varag'imni tagiga yozib qo'yibman. Gazli, dudlangan, sho'r, achchiq ovqatlarni iste'mol qilmaysiz. Har kuniga 2,5-3 litr tirik suvni ichasiz. Mana shu davolashimning eng asosiy prinsipi deb aytaman hammaga. Va har bir o'sha kelgan yigitga ham, bepushtlik bo'yicha kelgan ayolga ham telefoningni 21:00 dan keyin olib qo'yasan. Ishlamaysan telefoningni. Uxlaysan o'sha paytda. O'sha payt gormonlar ishlaydigan payt. Normal nima uchun ayollar hayzi o'zgarib ketadi? Ana shuni ta'sirida o'zgarib ketyapti. Gormonlar normal ishlamayapti. Mana shu narsani anaqa qilasan, uyquni normaga solasan. Qachonki uyquni normaga solsak, hayz normaga keladi. Mana shu narsani har bittasiga ta'kidlab aytaman. 21:00 dan 23:00 gacha gormonlarda ishlaydigan paytda shu paytda uxlaysan deyman. Ana shular ta'siri ustoz. Joningiz omon bo'lsin. Demak, 9 da uxlashimiz kerak hammamiz, чтобы gormonlarimiz ishlash uchun. To'ppa-to'g'ri. Hali 12-1 gacha telefon o'ynab o'tirishimiz kerak emas. Yo'q. Qabul. Boringizga To'g'ri. shukr. Doktor, sizga savol. Siz qabul qilgan bemorlar ichida eng ta'sirli va yig'latadigan voqea qaysi bo'lgan? Eng ta'sirli va sizni yig'latadigan holat qaysi bo'lgan? Bir ayol meni oldimga o'zida qon ketishi bilan keldi ustoz. Qon 2-3 oydan beri umuman ketishi to'xtamayapti. Hattoki Toshkentdagi hamma tekshiruvlarga borib, o'zlari vodiydagi tekshiruvlardan ham o'tyapti. Bironta doktor
kasallikni sababini bilmayapti ustoz. Va meni aynan Instagramdan kuzatib, shu doktorni ham oldiga boraychi deb kelyaptilar. O'zi bir kun oldin o'ziga tushgan gormonlarni tekshirtirgan, hamma narsani tekshirtirib bo'lgan. Va kelganda men aynan ayol bilan gaplashib turdim, qog'ozlarini ko'rdim va o'sha qog'ozlarni ko'rganimda hech narsa aniqlamadim. Va men o'zim va ayolni qarab, e'tibor berib ko'ziga qarasam, to'g'risini aytsam, ko'zida mung ko'rdim. Mung. Ya'ni ayolni ko'zi kulmayapti. Eng qiziq tomoni, ayol o'ta chiroyli, o'ta go'zal, tabiiy go'zal ayol ustoz. Shunda men qarab turib aytdimda, singlim bitta narsani so'rasam maylimi dedim. Nima dedi? Aynan sizni ko'zingizda men mung ko'ryapman. Nimadir sizni hayotingizda qiyinchilik tug'dirmayaptimi? Balki sizda mana shu qon ketishlaringizga stresslar sabab bo'layotgandir deganimda, ayol yig'lashni boshladi ustoz. Va menga keyin hayotini aytib berdi. Oxirgi mana shu 2 yil ichida aynan farzandini leykoz kasalligi bor. Bu oq qon tanachalari, ya'ni qon raki deb nomlanadi. Oddiygina xalqimizga tushunarli qilib aytadigan bo'lsak, o'shanday kasallik bilan kasallangan. Va u bolamizni bu yoqqa qizni onkologiyaga olib kelishadi, hamma tekshiruvlardan o'tkazadi va bunda aynan oq qon kasalligi tashxisi qo'yiladi. Bu tashxis qo'yilgandan keyin gematologiya institutida bolang o'ladi deyshadi ayolga. Bo'yi yetgan qiz, ya'ni balog'atdagi qiz. Keyin shunaqa degandan keyin uni davolatishadi, qaratishadi, narsa qilishadi, hattoki o'zimizda donor izlashadi. Ya'ni o'sha aynan bizni ko'miklarimizda bizni o'sha eritrotsitlarda qon tanachalarini masalan ishlab chiqaradigan joy bor ustoz. Ana shu joyga ular nima deydi, donor izlashadi. Donor izlaganda O'zbekistonda umuman chiqmaydi. Mana shu 5 oy davomida keyin boyagi eri aytadiki, men charchadim. Bekorga o'lib ketadigan bola. Men nima qilaman? Deb onani ham, bolani ham shu turishga tashab ketadi o'zining uyiga. Ona bilan O'z farzandini, farzandini ayolini tashab shunday ketadi, tashlab bolasi ketadi. kasalligi uchun. Shunday o'ladi bekorga. Nima qilaman buncha pul sarflab, bekorga o'ladigan. Chunki doktorlar ham bolang o'ladi deb aytishadi. Mana shuni shunday qilib tashab ketishadi. Tashab ketgandan keyin butun O'zbekiston bo'yicha hech qanaqa donor chiqmaydi, unaqa chiqmaydi. Oxiri o'sha davlatdan yordam so'ratishib, keyin order beriladi. Va order bu aynan o'sha boradigan mamlakatiga, xuddi bunday olsa, mana viza deb biz chetga kiramizku, xuddi shunga o'xshagan narsa, meditsinskiy. O'sha order bilan onkologiyaga boradi Turkiyaga va Turkiyada o'sha davolanish mobaynida yana donor izlanadi. 65 yoshli ayolli donor chiqadi. 50 yoshgacha bo'lishi kerak ekan, aynan o'sha transplantatsiya qilish uchun. Ana shu paytda boyagi nima deydi, hech qanday yana umid qolmaydi. Nima qilishni bilmay keyin ona shunaqa yig'laydi va meni o'zimni tekshirib ko'ringlar, mendan olib ko'ringlar, meniki to'g'ri keladimi deydi. Ha, bitta narsani aytib o'tmoqchiman. O'sha paytida otani ham chaqirtirishadi. Otani ham chaqirtirishib, qizingga ko'mik berasanmi deganida, yo'q, bermayman deydi. Yo'q, bolamga ko'mik bermayman deydi. Shunda keyin onani undan tekshirishlar olishadi va onani ko'migi to'g'ri keladi ustoz. Qarangda, Toshkentda to'g'ri kelmadi, tekshirdi bo'lmadi, Turkiyaga borganda to'g'ri keldi. Bu Alloh mo'jizasi. Bu yerda shu ayolning onalik muhabbati shunchalik kuchli ishlaganda. Menga bitta narsasi juda ham yoqdi, boyagi gapni aytib bo'lmoqchiman, ruhiyatni aytmoqchiman ustoz. Shunchalik ayolga ruhiyatiga u yerda o'sha onkologiyani bilamiz-ku biz baribir ertasi yo'q bo'ldi, o'ladi degan tushuncha bilan bo'lib qolgan. Ayol shunchalik ko'ngli singan va ayolni psixolog qabulga kiritishar ekan u yerda. Ya'ni unga uqtirishar ekan. Sendan olinayotgan ko'mikda agar biz sen yig'lab, sen tushkun kayfiyatda qiladigan bo'lsang, bolangga o'sha narsalaring o'tadi. Shuning uchun sen kuchli bo'lishing kerak, sen matonatli bo'lishing kerak. Sen bilasan haqiqatda, lekin sen o'sha narsani kuchli bo'lishing kerak. Tan olmasing kerak o'sha narsani. Qizingning oldida shunaqa kayfiyatda bo'lsa ham o'ynab berasan, qizingga qarab berasan, narsa qila. Shunday bo'lsa biz sendan olamiz degan shartni qo'yishadi. O'sha kungacha yig'lagandim deydilar, Fazilat opa deydi. O'sha kundan boshlab yig'lamadim men. Shunaqa kuch paydo bo'ldi, tasavvur qila olmaysiz. Bir hafta davomida aynan o'sha ko'rikka, konsultatsiyaga psixologga kirish kerak ekan. 3 kunda tayyor bo'ldim deyapti. Bolamga aynan ko'mik berish uchun. Va mendan o'sha ko'mikni oldi va nima deydi, ijobiy bo'lib chiqdi. Bolamga o'zimni ko'migimni berdim. Eng qiziq tomoni, ular sog' salomat Turkiyadan qaytib kelishadi. Eng xursand bo'ladigan narsam, ular Fotima Zuhra ekan ustoz. Fotimani ham, Zuhrani ham turmushga uzatishibdi ustoz.
u qizimiz aynan sog'ayib kelib turmushga chiqibdi. Eng qiziq tomoni shunaqa himmatli mard yigitlar ko'p. Kasalligigacha bilibdi. Boshdan o'tkazgan hamma narsani bilibdi. Va o'sha yigit o'sha narsani tan olib uylanishni o'zi aytibdi. Va o'sha narsa nima deydi, farzandini o'sha Zuhraxonga uylanibdi. Hozir aynan ular yangi kelin-kuyov bosqichda yashashyapti. Meni bu yerda eng ta'sirlantirgan narsa, kimlar meni oldimga kelishadi, dunyoni pulini berishga rozi bittagina farzand bo'lsa. Kimlar kelishadi, farzand bor, abort qiling, doktor deb kelishadi. Yana kimlar mana bu yerda mard yigitni ishini ko'ring ustoz, bu yigitlikda bir himmati emasmi? Ana shu narsa meni eng oxirgi ta'sirlantirgan kuchli voqea. Joningiz omon bo'lsin. Bu haqiqatdan ham ibratli voqea. Bu narsani har bir eshitgan odam bir martaga ichi jimirlaydi. Men o'zim ham boshqacha bo'lib ketdim. Bu juda ham og'ir kasal. Hech kimga bunaqa kasallikka ravo qilmaymiz. Telefon, stress, uyqusizlik yoki noto'g'ri ovqatlanish immunni ayol salomatligini qanchalik buzadi? Aynan mana shu aytib o'tgan narsalaringiz hozirgi kunda ayollarning salomatligiga 100% ta'sir qilyapti ustoz. Nima uchun? Birinchi o'rinda mana shu telefonning ishlatilishi. Shunday huzurimga kelishadi homilador ayol, ustoz, qorni katta, men UZI apparat ham tushiraman-da. O'sha UZIda ko'rgan telefon ana shunday quchoqqada ustoz. 1 minutgina mana bu yerga qo'yish yo'q. Bu o'zidan qancha radiasiya tarqatyapti, to'g'rimi? Yana meni oldimga kelib qaynona kelin kelishadi-da, o'zi xavfli emasmi? Bizlar bolamizga xavfli ta'sir ko'rsatmaydimi deganda, men shunday qarayman, shapaloqdek telefon, ana bu telefonni ushlab o'tiribsiz-ku deyman. Ana shundan ko'ra meni apparatim ziyonsiz, bu tovush to'lqini. Mana bu radiasiya, hamma radiasiyani olib o'tiribsiz deyman. Yana yostiq tagiga qo'yib yotishadi-ku, to'g'rimi ustoz? Uzog'i 1,5 metr uzoqda bo'lishi kerak aynan telefon. Bu birinchi masala. Ikkinchi masala ustoz. Mana shu narsani kechasi ko'rish natijasida aynan gormonlarni boya ham aytib o'tdim, 21:00 dan 23:00 gacha biz uxlamayapmiz normalda. Ana endi bu tangani bir tomoni, ikkinchi tomonini aytaman. Mana shunda berilayotgan yolg'on yashiqdagi boyagi nima deydi, ma'lumotlar yoki kimnidir xo'ja kursiga ko'rsatilayotgan, kimnidir erini gul bergani-yu, kimnidir boyagi chiroyli uylarda turgan, o'zi uy bormi, yo'q ustoz biza bilmaymiz, to'g'rimi? U ayol keyin solishtirishni boshlaydi ustoz. Solishtiradi u hayotini. Solishtirgandan keyin aynan uni hayotida stresslar ko'payadi. Nima uchun men unaqa emasman? Men loyiq emasman o'sha narsaga. Masalan, to'g'rimi? Har bir ayolda kelib chiqadi. Nima uchun meni erim gul bermaydi? Nima uchun meni erim iPhone olib bermaydi? Nima uchun meni erim mana bunaqa uyda yashatib qo'ymaydi? Chunki mintaqamizda aynan hamma bir xil yashamayapti-ku ustoz. Kimdir oddiy yashayapti, kimdir boy bo'lib yashayapti, kimdir o'rtacha, kimdir kambag'al bo'lib yashayapti. Bularning hammasi lekin qo'lida mana bu telefon bor hozir. Hammada internet bor. Noniga nima deydi, bir tabiiy ovqatlanishga, mevasiga vaqt ajratmasligi mumkin, lekin megabaytga aynan vaqt ajratadi, pul ajratadi ustoz hozirgi kunda. Uni keyin orqasida gipodinamiya kelib chiqyapti, to'g'rimi? Soatlab telefonimizni kavlash natijasida hozir qilayotgan ishlarimiz kir mashinada bo'lib qoldi. Avval qozonga suv isitardik ustozjon. O'tirib, belimiz bunday qilib kir yuvardik, to'g'rimi? Qo'limiz harakatlanardi, belimiz harakatlanardi, oyog'imiz harakatlanardi. Hozir kir mashinada yoki bo'lmasa supurgi bilan uy supurardik, to'g'rimi? Uy supurganimizda belimiz mana bunaqa bo'ladi. Nima uchun umrtqa grijalar ko'payib ketdi? Hozir hattoki belimiz umuman qimirlamayapti hamku ustoz. Shuni natijasiga mana pilisos bo'lib ketdi, to'g'rimi? Pilisos bilan mana uylarimizni yig'ishtiramiz. Ovqatimiz dastavka bo'lib ketdi ustozjon. Ovqatimizni qanaqa tayyorlanayotganini biz qayerdan bilamiz, to'g'rimi? Tabiiy ovqatlanmay qo'ydik. Kechqurun hozir mana restoranlar to'la odam. Hammasida oila, ayol, erkak bolasi, hammasida bor o'sha odamlar. Ular qayerdan gipodinamiya kelib chiqyaptimi? Gipodinamiya kelib chiqqandan keyin gormonlar qayerdan anaqa? Aynan erkak va ayoldagi, o'sha aynan ayoldagi qorinda yig'ilgan nima deydi, yog'da testosteron gormoni ko'p bo'lar ekan. Bu esa testosteron gormoni, bu erkaklik gormoni degani ustoz. Ana shu gormon ko'paygandan keyin aynan bepushtlikka olib keluvchi sabablardan biri hisoblanadi. Lekin hozir bitta narsani aytaman ustoz, oldimga kelishadi. Sizda shunaqa to'g'ri ovqatlanishingiz kerak, suvni bunday qilib ichishingiz kerak, ovqatni bunday yeyishingiz kerak, chaynab yeyish kerak, kechqurun ovqat yemaslik kerak, shakar ichmang, non yemang deb aytsangiz, sizga xuddi dushmanga qaragandek qaraydi. Yo'q doktor deydi. Menga shunday ukol dori yozib bering deydi. O'sha ukol doridan boya homilador bo'lib ketish kerak.
Bilmaydiki homilani bo'lishi ukol doriga yoki davleniyani tushishi faqatgina ukol doriga bog'liq narsa emas. Oyoq og'riq faqatgina ukol doriga bog'liq narsa emas. Mana shu narsani tushunishni istamaydi ustoz. Shuning uchun hayotimizdagi hozirgi kundagi barcha o'sha siz aytib o'tgan narsalarning hammasi ayollarda aynan turmush tarziga ta'sir qilyapti. Bu ham ruhiyat jihatdan, ham tana jihatdan va bu narsa albatta nima deydi, bepushtlikka ham olib kelyapti yoki ayollardagi o'sha kasalliklarning rivojlanishiga katta sabab bo'lyapti. Ona sifatida 18 yashar qizingizga 3 ta maslahat. 4 ta bo'lmaydi, eng muhim 3 tasi. Eng birinchi o'rinda ilm olishini. Faqat bu ilm ertangi kunda o'zi va xalqimizga manfaati yetadigan bo'lishi. Ikkinchi o'rinda sog'lig'iga e'tibor berishini. Masalan, o'sha hayz sikli qanaqa, unda qaysi birlamchi, ikkilamchi o'sha jinsiy hayot qanaqa, o'sha narsalarni aynan to'g'rilash kerakligini. Uchinchi o'rinda esa faqatgina nima sohani xohlayapti u va o'sha sohada aynan ustoz topish kerakligini aytaman. 3 ta narsani aytaman ustoz. Sog'lig'i, ilm olishi, ustoz topishi. Mhm. Zo'r. Demak, hurmatli bizni tinglab turgan tinglovchilarimiz e'tibor berishi kerak. Eng muhim joyi birinchi o'rinda sog'liq, chunki u ona sog'lig'ini qilish kerak. Ikkinchisi jinsiy holati, ikkinchisi ilm olish va uchinchisi ustoz topishi. To'ppa-to'g'ri ustoz. Zo'r. Joningiz omon bo'lsin. Maza qildik. Rahmat. Endi savol, qaysi belgilarni ko'rgan ayol to'g'ridan-to'g'ri ginekologga murojaat qilishi kerak? Mhm. Eng birinchi o'rinda agar yosh oiladan keladigan bo'lsak, masalan, o'zi 8 oydan o'tdimi bepushtlik, masalan, oilada jinsiy hayot normada, er va xotin bir joyda yaxshi ketyapti hamma narsa risoladagidek, lekin 8 oy o'tdi, homilador ayol bo'lmayapti. Shunda er va xotin albatta tekshirilishi kerak, albatta ko'rinishi kerak. Chunki 8 oydan o'tgan, ya'ni 1 yildan o'tgan holat bu bepushtlik deyiladi. Bu birinchi masala. Faqatgina buni er xotin bir joyda 1 yildan beri yashayotgan bo'lsa, masalan 40 kun kelin qilib, nima deydi, eri ketib qoladi-ku musofirga, unaqa insonlarga emas bu narsa. Ikkinchi o'rindagi narsa esa hayz siklida muammo bo'ladigan bo'lsa ustoz. Chunki ayollarimizni asosiy belgilaridan bu aynan o'sha reproduktiv yoshdagi ayollarimiz uchun hayz sikli bu juda ham muhim hisoblanadi. O'sha narsani 21 kundan kam, 37 kundan ko'p bo'lishi esa bu patologiyadan dalolat beradi. Agar hayz siklida muammolar bo'ladigan bo'lsa, birdaniga murojaat qilish kerak. Yoki bo'lmasa ko'krak bo'yicha muammo. Hozirgi kunda aytib o'tdim, ko'krak saratoni birinchi o'rinda turyapti hozir o'lim ko'rsatkichi bo'yicha. Har bir ayol uyda o'z ko'kragini o'zi tekshirib turishi kerak. Agar qanaqadir belgilar, og'riqmi yoki bezdak holatmi yoki bo'lmasa o'sha ko'krakdan qanaqadir masalan emizmaydi, lekin qanaqadir ajrilmalar kelyapti. Mana shu narsa bo'yicha birdaniga borish kerak, ko'rinish kerak. Yoki aynan qovoq sohasidagi og'riqlarga, masalan, qanaqa og'riqlar bo'lyapti. Mana shunga qindan hayz sikliga mos bo'lmagan qonni kelishi bu ayollarda xavfli holatlardan dalolat beradi. Lekin men bitta narsani aytib o'taman, aynan kameraga qarab barcha ayollarimiz hech qanaqa shikoyat bo'lmagan taqdirda ham har 6 oyda ginekolog guruhidan o'tib turish kerak ustoz. Umuman shikoyat bo'lmasa ham. Mana Fazilat opa, shuncha yillik tajribangiz bor. Minglab odamlar davoladingiz. Shuncha tajribangizdan kelib chiqib ayting, ayollar eng ko'p nimadan afsuslanishadi? Ayollar oldimga kelganida ayolligini unutib qo'yganidan afsuslanishadi. Chunki bizlarda yana mentalitetiga borib taqaladi. Bizni yoshligimizda sen ona bo'lasan, sen kelin bo'lasan, sen nima deydi, bizga vazifalarni aytib katta qilishganda. Chunki biz ona bo'lamiz, kelin bo'lamiz, farzand bo'lishimiz kerak degan vazifalar bilan ulg'ayamiz, lekin o'zi aslida biz ayolmiz-ku, ayolligimizni unutib qo'yamiz ustoz. Aynan bizni ayolligimiz, bizni asli fitratimizda ayollik turibdi-ku. Birinchi o'rinda o'sha kelganda ayollarimizni hammasida yaxshi kelin emasman, yaxshi rafiqa emasman yoki bo'lmasa erim meni yaxshi ko'rmaydi, qaynonam meni yaxshi ko'rmaydi, qaynopalarim kelib meni sen undaysan, bundaysan deb ketadi, yaxshi ona bo'la olmayapman, bolalarimga vaqt ajratmayapman degan gapni aytadi, lekin hech yerda aytmaydi. Men ayol edim, ayolligimni unutib qo'ydim, doktor, endi nima qilsam bo'ladi degan narsani aytmaydi. Ayolligini unutib qo'yapti va o'sha narsani siz eslatganingizda men aytaman.
Sen birinchi o'rinda ayolsan, sen ayolligingga qara, o'zingga qara. Nima qilibdi? O'sha ering seni yaxshi ko'rmas ekan. Bu uchun odam o'zini o'zi nima qilish kerak? O'ldirish kerakmi? Yoki qaynona kelinni yaxshi ko'rmas ekan. Nima qilish kerak? Endi o'sha qaynona bilan olish qilish kerakmi? Sen birinchi o'ringa ayolligingni o'zing his qil, hurmat qil. Qayerda bo'lsa ham bu bor narsa. Agar sen o'zingni hurmat qilsang deydi, seni deydi hamma hurmat qiladi deydi. Biza boyagi vazifalar yaxshi kelin bo'lishim kerak, yaxshi xotin bo'lishim kerak, yaxshi ona va yaxshi farzand, yaxshi boyagi yanga bo'lishim kerak deymiz. Biz o'zimizni vazifalarimizni umuman unutib qo'yib, o'zimizni haqiqiy vazifamiz o'sha vazifalarda yurib, ham ularga ham yaxshi ko'rinmaymiz ustoz. Baribir yomon bo'lamiz. Yana keyin ayolligimizni unutib qo'yamiz. Undan keyin nima qilsin erga? Ko'chadan mehr qaytaradi. Eringizga vaqtiga javob bermaganingiz ekan, ayolligingizni unutib qo'yib, o'ziga bo'lgan samoatsinka deydi. O'zini bir qadrlashni bilmagan ayolni kim qadrlaydi? Eng kelib men faqat buni ko'pincha o'zim aytganimdan keyin aytaman. Ha, to'g'ri doktor, to'g'ri aytdingiz. Haqiqatdan o'zimizga e'tibor bermaymiz-da, nima qilaylik deb aytadi. Ana shu paytda afsuslanishadi ustoz. Doktor, farzand ko'rishni orqaga kechiktirib yurgan qizlarimizga, singillarimizga nima degan bo'lardingiz? Eng birinchi o'rinda aytib o'tadigan narsam 40 yoshdan keyin tug'adigan ayollarimizda Down sindromi, ya'ni xromosoma kasalliklari kuchayib ketadi birinchi marta tug'ayotgan ayollarda. Bu esa bir umr genetik genetik nuqson bilan tug'ilgan bolani boqish degani. Ularda hattoki erta o'lish ko'rsatkichi juda ham katta bo'ladi. Ya'ni bu oddiygina so'z bilan aytadigan bo'lsak, nuqsonli bolani tug'ish holati ko'p bo'ladi. To'g'ri, o'z vaqtida farzand ko'rmasa, keyin nuqsonli farzand ko'rishi mumkin. To'ppa-to'g'ri o'shanaqa narsa. Bu birinchi masala. Ikkinchi masalamiz, ayollarimizda tuxumdonlar bo'ladi. Ya'ni bola ko'radigan tuxumdon. Har oyda tuxumdonlardan tuxum hujayra ajralib chiqadi. Tuxum hujayra ajralib chiqib ovulyatsiya deydi. Ya'ni uni yoriladigan payti bo'ladi. O'sha yorilgan paytida erkak bilan birga bo'lganida erkaklardan tushgan o'sha urug' hujayra bilan ikkalasi qo'shiladi va bunda farzand dunyoga keladi. Aynan o'sha turmushda orqaga surib yurib yoki bo'lmasa aynan farzand ko'rishda orqaga surib yurish natijasida o'sha tuxumdonlardagi boyagi tuxum hujayralari zaxirasi kamayishni boshlaydi. Bu kamayavergandan keyin har oyda o'sha ayol hayz ko'rganda, ovulyatsiya bo'lganda bu tuxumlar o'laveradi. Ya'ni bitta saldat deb tasavvur qiladigan bo'lsak, har chiqarib yuborganimiz qaytib kelmaydigan tuxum hujayra hisoblanadi. Bu esa zaxirani kamayishiga mana shu ayolda bola bo'lishni kamaytirib yuboradi. Keyin ayollarimizda AMG degan gormon bor. Bu antimyuller gormon. Bu gormonni oddiygina dehqonchasiga tushuntirsak, ayolda tug'ish qobiliyatini foizini hisoblab beradi. Bu narsa yosh ayoldan tortib to katta yoshli ayollargacha foizlarda chiqib keladi. Ana shu foiz kamayib ketadi. Bu degani tug'ish qobiliyati foizi ayollarda kamayib ketadi. Shuning uchun agar kimdir tug'moqchi bo'lsa, o'zi aytilgan bu narsa 20 yoshdan 35 yoshgacha bu eng ideal payt hisoblanadi. O'sha paytgacha ayol o'zi tug'ib bo'lishi kerak. 2 ta tug'adimi, 3 ta tug'adimi, 5 ta tug'adimi? Eng ko'p diplomli ayollarmi yoki eng ko'p uyda o'tirib farzandlarini 3 ta 4 ta farzandlarini tarbiyalab o'tirgan ayollar baxtlimi? Qarang siz. Qabulimga kelayotgan ayollarning juda ko'pchiligini musofirda ishlayotgan, bozorda ishlayotgan, davlat ishida ishlayotgan, diplomi bor ayollar ham ko'pchiligida tashkil qiladi. Va ular bilan gaplashganda uyga o'tirib, 4 ta bolasini boqib, erini topganiga qanoat qilib, bolani tarbiyasi bilan shug'ullanib o'tirgan ayolning dardiga nisbatan diplomi bor, davlat ishida ishlayapti, kerak bo'lsa tagida mashinasi bor, kerak bo'lsa zo'r kiyinadigan, qo'lida qimmat telefon, hamma sharoiti zo'r ayollar dardi ko'proq. Nima uchun? Eng birinchi o'rinda mana bu ayol hamma narsaga qanoat qilib, bolani tarbiyasiga e'tibor beryapti. Mana bu yerda kimdir karyera qilaman deb ham farzandni vaqtini ajratish kam bo'lyapti, eriga vaqt ajratish kam bo'lyapti, boyagi oilaga vaqt eng birinchi o'rinda mana shulardan kelib chiqib o'ziga e'tibor berishi kamayib ketyapti. Buni natijasiga esa mana bu ayolda tanada ham sog'lom nima deydi, bachadonda muammo, ko'krakda muammo, masalan, jinsiy hayotda muammo kelishadi. Ey doktor deydi, charchab boraman deydi, jinsiy hayot qayoqqa deydi. Erim deydi,
biror narsa desa, charchaganman deb aytaman deydi. Haftada hattoki bir oyda ham bir marta bir jinsiy hayot bo'lmaydi deydi. Masalan, mana bu ayol. Mana bu ayolimiz esa 4 ta bolani boqib o'tiribdi, 3 ta bolani boqib o'tiribdi, erini topganiga qanoat qilyapti, ayolligini unutgani yo'q. Eng birinchi o'rinda u ayol va bolani tarbiyasiga ham, erga ham hammaga vaqtini ajratib, bu ayol qaytamga bu yerda kasallik yo'q ustoz. Joningiz omon bo'lsin. Demak, uyda o'tirgan ayollarimiz baxtliroq. Endi bu hozir nisbiy tushuncha bo'lib qoladi ustoz. Uyda diplomi bor bo'lib ham o'tirishi mumkin-ku, to'g'rimi? Bizni mentalitetimizda aynan bizda kelinlarda qilayotganda u o'qir ekan, hamshira ekan, pul topadi, davlat ishiga ishlaydi yoki o'qituvchi ekan, oilaga zo'r bo'ladi. Doktor agar kimdir kelin qilib qolsa, u umuman boya samolyotda uchib ketdi ustoz. Mana shunaqa nazar bilan qarashadi. Aslida diplom ayolni uyga pul topib kelib, oilani boqishi uchun emas. Aslida diplom, oliy ma'lumotimiz bizda uyda 3 ta farzandimiz bor, 4 ta farzandimiz bor. Ana o'shalarni bizga tarbiyasiga, ilmiga e'tibor berishimiz uchun onani o'zini boyagi nima deydi, ilmli bo'lishi uchun kerak bo'lgan narsa bo'lishi kerak ustoz. Shuning uchun aslida uyda o'tirib erini boriga qanoat qilgan ayollarimiz baxtliroq, sog'lomroq. Oilalarni ajrashishiga sabab bo'layotgan, lekin odamlar gapirmayotgan muammo nima? Jinsiy hayot. Aynan meni oldimga kelayotgan ayollarda asosiy muammosi jinsiy hayot. Sababi bu hamma joyda aytilmaydi, chunki bu narsani hamma oshkora gapirmaydi. Men aynan o'qiyotgan paytimda Toshkentda bizda har oyda sikl bo'ladi. O'shanda kosh-venerologiya bo'yicha bizlarda siklimiz bo'lgan va ustozimiz u inson juda ham taniqli inson, Vaisov degan domlamiz bizga o'sha dars mobaynida bir gapni aytib o'tgan. Bu narsa meni hozirgi kunimgacha shiorlarimdan biri hisoblanadi, ya'ni tibbiyotda. Aynan erkak va ayolni ajrashishiga sabab bo'layotgan narsa bu jinsiy hayot. Hech qachon ishonma, qaynanam yomon, qaynatam yomon, erim yomon yoki bo'lmasa qaynopalarim kelib hayotimni buzdi yoki nimadir bo'ladiganiga ishonma. Agar erkak va ayolda jinsiy hayot normada bo'ladigan bo'lsa, ular hech qachon ajrashmaydi, ular hech qachon bir-birini tark etmaydi. Faqatgina befarzandlik bo'lishi mumkin, asosiysi o'shanda ham ikkinchi xotin olishi mumkin. Boyagi umuman iloji yo'q holat bo'ladi, masalan, birinchi xotinda farzand ko'rmayapti. Ana shunda ham erkak o'sha ayoldan voz kechmas ekan. Jamiyatda eng hozirgi kunda og'riqli nuqta jinsiy hayot ustoz. Chunki meni oldimga keladi, ayollar yig'laydi. Shunaqa holatlar bor. Endi to'g'risi biz hamma narsani aybni ayollarimizga yuklab qo'yamiz. Ayollar charchaydi, ayollar qaramaydi erkaklarga, unaqa deymiz-da. Lekin men oldimga kelib, bir oyda bir martagina menga ha demaydi erim deb aytib kelayotgan ayollar juda ko'p. Hozir erkaklarimiz o'zi ham jinsiy hayotga juda ham befarq bo'lib ketishgan. Ko'p bu narsa. Jinsiy hayot ustoz bu narsa. Buni hamma ham ochiqcha ayta olmaydi, ochiqcha nima deydi, olib chiqa olmaydi. Meni aynan sizni shu maslahatingizdan keyin Instagram tarmog'ini yuritganimda meni eng ko'p uchadigan, eng ko'p ayollar dardini qo'zg'atadigan, eng ko'p erkaklargacha yetib borayotgan gapim aynan ayol va erkaklar o'rtasidagi jinsiy hayotni olib chiqqanimda aynan meni ko'ruvchilarim ham, obunachilarim mana shu narsadan kelishgan ustoz. Jinsiy hayot bu yerda. Bir kunga sog'liqni saqlash vaziri bo'lib qolsangiz, ayollar uchun, qizlarimiz uchun nima qonunni, nima tartibni qo'ygan bo'lar edingiz? Agar menga imkon berib, bugun sog'liqni saqlash vaziri bo'lganimda, ikkita qonunni kiritgan bo'lardim. Birinchi qonun bu, aynan kelin va kuyovlarda to'ydan oldin tibbiy aynan nazoratdan o'tkazganda pul bilan o'tkazgan, noqonuniy o'tkazgan yoki bo'lmasa ko'z bo'yamachilik bilan soxta o'tkazgan vrachlarni jazolash emas, qamash kerak deb aytardim. Sababi meni qabulimga kelayotgan yigit va qizlarda ustoz, kelin kuyov bo'lgan, tungi ineruzida ko'ryapman. Tungi ineruz degan kechasi yeb qo'yadigan ayollar. Buni ko'ryapman. Chakadigan yigitlarni ko'ryapman. Sperma umuman nol yigitlar ko'ryapman. Bachadoni, tuxumdoni yo'q qizlarni ko'ryapman. Yoki ikkalasida ham yo yigitda, yo aynan nima edi, qizda tutqanoq kasalliklari bor. Yoki qaysidir yuqumli kasalliklari bor. Mana shu odamlarni ko'zim bilan ko'ryapman ustoz. U qanday qilib midosmotrdan o'tgan?
Qanday qilib? Masalan, bachadoni, tuxumdoni yo'q qizni ota-ona bilib turib uzatyapti. Bir yigit umrini kuydirib yuboryapti-ku bu yerda. Yoki bo'lmasa, aynan spermasi 0 bo'lgan yigitni uylantiryapti. Bir umr bu bola ko'rmaydi-ku boyagi ayol. Yoki bo'lmasa, yuqumli kasalligi, masalan, SPID deb olaylik, hammaga tanish kasallik. Bor yigitni uylantirib qo'yapmiz yoki qizni erga berib qo'yapmiz. U keyinchi uni masalan, buni ertaga bir insonni beryapmiz, bir insonni baxtli qilish uchun ikkinchi insonni biz nima deydi, hayotini kuydirib yuboryapmiz-ku. Mana shuning uchun ana shu tibbiy nazoratda aynan kelin va kuyovlarda qonuniy umuman nima deydi, oxirigacha qanaqa holatda bo'lsa, shunaqa o'tkazilishini talab qilgan bo'lardim. Agar kimdir o'sha qoidaga rioya qilmaydigan bo'lsa, jazolash emas, shtraf emas, qamash kerak o'sha doktorlarni ustoz. Chunki birovda uyi kuyib ketyapti. Bu birinchi. Ikkinchi masala, kelin va kuyov bo'ldi. Kelin va kuyov bo'lganidan keyingi yashash. Hech bo'lmagan taqdirda 1 yilda hech qanday musofirga chiqmasan, hech yerga bormasan, aynan kelin va kuyovda bitta uyda yashashini ta'minlashdi. Chunki shunday uylanyapti, yigitlar qarzga uylangan, boshqa qilgan, pul topish uchun musofirga ketyapti. Kelinlar qolib ketyapti. Masalan, 1 yil ichida xudo poshsho shunaqa holatlar bo'ldi. Musofirga ketgan yigitlar u yoqda ayol yangi yigit topganlarini, telefonda gaplashganlarini, qaynona qaynota ushlab olganlarini ham guvoh bo'ldim ustoz. Nima uchun? Chunki turmushga chiqdi, jinsiy hayotni ko'rdi, u shirin so'z eshitishni xohlaydimi? Jinsiy hayot ko'rishni xohlaydimi? Jinsiy hayotni ko'radigan erkak oldiga bo'lmagandan keyin nima qiladi ustoz? Kimdir shirin so'zga uchadimi? Telefon titkilaydimi? Mana bu ajralishlarning eng birinchi sabablaridan biri. Ikkinchi sababi, farzand mana bu 40 kunni ichigami yo 2 oy yashadimi yo'qmi, kuyov ketdi, farzand bo'lmay qoldi, to'g'rimi? Masalan, farzand bo'lmagandan keyin 1 yil davomida u kuyov yana 1 yildan keyin keladimi, 2 yildan keyin keladimi? U kelin hali o'zi boshqa xonadonga kelib, boshqa xonadonga tushdi. U qaynona, qaynataga moslashmagan. Uni hatto ruhiyatida o'zgarish paydo bo'ladi ustoz. Bu narsalar ertaga masalan yana ajrashishlarga sabab bo'lishi mumkin. Ana endi ajralishlar ko'paygandan keyin nima ko'payadi ustoz? Yetim ko'payadi. Bolalar tarbiyasi buziladi. Meni shaxsan oldimga, men ginekolog bo'lganligim uchun ustoz 13 yoshli qizlarni ham olib keldi. Aynan nomusiga tegingan unaqa holatda ko'rib berasizmi, qarab berasizmi? Asta sababini so'raganimda ota-ona yo'q, ota-ona musofirda ustoz. Tarbiya beradigan odam yo'q, buvini qo'lida qolgan yoki bo'lmasa ammani qo'lida qolgan, xolani qo'lida qolgan. Bolani, ota-onasini o'rnini bironta inson bosa oladimi? Hech kim bosa olmaydi ustoz. Ana shuni buvisi olib kelyapti. Erta qizimga nima deb javob beraman? Qizim menga tashlab ketgan. To'g'risini aytsam, uyda o'zini xolasini o'g'li bilan ushlab olyapman doktor. Bitta ko'rib ber deyapti ustoz. Bunga nima deysiz? 13 yosh hali. 13 yosh. Keyin aytdim-ku, buni dedim ota-onasi musofirda kimnidir tualetini tozalab, kimnidir axlatini tozalab yuribdi. Lekin bolasi bu yoqda men bu bilgan ishini qilib yuribdi. Qo'lida men ishlatmaydigan qimmat telefon bo'yagi qizni qo'lida. Shunaqa bezrayib turibdi. Mana shunaqa bir mamnaqa bir qilgan ishidan xijolat chekisham yo'q ustoz. Keyin aytdimki, bunaqalarda dedim ko'zini o'yib dedim. Bir o'qitadigan joylarga, mana qat'iy o'qitadigan joylar bor-ku, umuman uydan chiqarmay o'qitadigan joy. O'shanday joylarga yuborish kerak. Siz buni olib qolgansiz, ota-ona yo'qdan parra-parra pulni jo'natyapti. Bu yo'qchilikni ko'rmayapti. Uni ham ayblash hozir aslida bu yerda noto'g'ri bo'lib qoladi. Chunki ota-ona mehri bermagandan keyin u mehrni qayerdan olsin ustoz? Qiz bola. O'g'il bolalar masalan ko'chaga chiqib kim bilan oshna og'ayni bo'lganini biz bilmaymiz. Telefondan nima ko'rayotganini biz bilmaymiz. Ota-ona yo'q, nazorat yo'q ustoz. Qo'liga kitob ushlamaydi. Bir borayotgan repetitorga palon pul to'laymiz, lekin o'zi o'sha ilmni qanchasini olyapti biz bilmaymiz ustoz. Chunki musofirga yuribmiz. Ana o'sha uchun agar men sog'liqni saqlash vaziri bo'lganimda oilalarda farzandlar bilan yashashini ta'minlashga qaratilgan farmonlarni kuchaytirgan bo'lardim. Joningiz omon bo'lsin. Boringizga shukr. Rahmat. Xudo xolasa bo'ling shunday qarorlar chiqaring. Rahmat. Nasib etsa. Boringizga shukr. Agar barcha ayollar sizdan bitta
sizdan maslahat eshitishi mumkin bo'lsa, nima maslahat berar edingiz? Bu narsani ko'p o'ylab ko'rganman. Eng birinchi o'rinda ayollarga beradigan maslahatim o'zim ayol sifatida ayolliklarini unutmasliklarini. Chunki bu nima degani ayollik? Ayollik bu go'zallik degani. Ayollik bu latiflik degani. Ayollik bu latofatli degani. Ayollik bu zaifalik, ojizalik degani. Bekorga dinimizda ojizalik yoki zaifalik deyilmagan. Chunki ayol shunchalik latif qilib, go'zalligi uchun yaratilgan. Lekin bizda ayollarimiz bozorga chiqyapti, kechasi bilan ishlayapti pul topish uchun, musofirda yuribdi va to'g'risini aytsa erkaklashib ketyapti ustoz. Va uni natijasida ajrashishlar yuzaga kelyapti. Buni natijasida yetim bolalar ko'payapti. Buni natijasida jamiyatimiz o'zida nima deydi, oilalarimizga putur yetyapti. Shuning uchun eng birinchi o'rinda 24 soat vaqt bo'ladigan bo'lsa bir kunda, unda har birida qaysidir vazifada ayolimiz yashaydi. Lekin aslida uni ichida, fitratida ayollik turibdi. Ayolligini, ya'ni zaifa ekanligini. Zaifa deyilganda bu yerda u hech narsa qo'lidan kelmaydigan inson deb aytilmayapti. Chunki uni tanasi shunaqa mehrga muhtoj tana. O'sha mehrni u olishi kerak. Agar u mehr olmasa, u kundan kunga erkaklashib ketaveradi ustoz. Hamma narsani o'ziga kuchli qilib olaveradi. Bu noto'g'ri narsa. 40 ta joni bor ayoli degan narsa. Chunki u 40 ta joni bilan har kimga qurbon bo'ladi. Bolaga qurbon bo'ladi, qaynanaga qurbon bo'ladi, erdi yaqinlariga, o'zini urug'lariga yoki bo'lmasa nima deydi, qaynanaga nima deydi, qurbon bo'ladi. Lekin aslida o'zini ayolligi ham o'lib boradi. Buni natijasida aynan ayollarimizni ayol emas, erkak bo'lib ketishi, ya'ni erkak sifat bo'lib ketishi kuchayib ketadi. Doktor, ayollar ona bo'lish imkoniyatini yo'qotayotgan 3 ta xatosini ayting. Ona bo'lish uchun yo'qotayotgan 3 ta xatosi bu. Birinchi o'rinda ayollarimizni kech turmushga chiqishi. Bu aynan ayollarimizni ona bo'lishda yana ham vaqtini kamaytiraveradi. Ikkinchi narsa esa aynan o'sha barcha yukni o'z zimmasiga olishi. Ya'ni uydagi erkaklikni ham, ayollikni ham hamma narsani o'zini zimmasiga olib, ish deb, musofirlik deb barcha narsani olib stressga tushishi va uni natijasida aynan farzand ko'rish qobiliyatini kamayib ketayotgan. Uchinchi o'rinda hozirgi kundagi gipodinamiya deb hisoblayman. Ya'ni har xil ovqatlarni, yarim tayyor ovqatlarni, noto'g'ri sog'lom turmush tarzini olib borish natijasida o'sha ayollarimizda masalan semizlik yuzaga kelyapti, qabziyat yuzaga kelyapti. Ustoz, hozirgi kunda qabziyat dunyo bo'yicha ijtimoiy kasallikka aylangan. Ya'ni o'sha qabziyat natijasida bizni ikkinchi miyamiz hisoblanadi ichaklar. Agar ayollarda qabziyat bo'ladigan bo'lsa, bu butun gormonlarga organizmni toksinlar bilan zaharlanishiga olib keladi. Aytib keting, qabziyat nimaligini. Odatda kun davomida 1 yoki 2 marta ich kelishi bu aynan norma hisoblanadi. Lekin shunaqangi qabulimga keladigan ayollar bor, bir haftada 1 marta ich kelmaydigan yoki 4 kunda, 5 kunda ichi 1 marta kelmaydigan ayollarimiz bor. Mana shu qabziyat aynan bizni ikkinchi miyamiz hisoblanadi, ichaklarimiz. Buni natijasida, qabziyatning natijasida bizni ichaklarimiz ishlamaydi. Bizni butun yegan, ichgan, hattoki mana shu suvimizni ham agar ichadigan bo'lsak, bizga organizmga buni foydali tomonini olib berayotgan, bizga uni singdirayotgan narsa ichaklar hisoblanadi ustoz. Agar o'sha ichaklarimiz normada ishlamagandan keyin biz bu yoqdan ming normadagi har xil chiroyli ovqatlar, vitaminlar yeganimiz bilan, dorilarni ichganimiz bilan u narsa bizning tanamizga singimaydi. Va bu narsa naborot bizni yeyotgan narsalarimiz o'zimizga zahar bo'lib ta'sir qilib, organizmni zaharlaydi. Buni natijasida organizm 7-darajagacha ifloslanish bo'ladi va buni natijasida ayollarimizda kista, mioma, davleniya chiqishi, oyoqlarda shish bo'lishi, erkaklarimizda masalan nima deydi, davleniyaning chiqishi, semizlik bo'lishi yoki aynan o'sha o'sha gipodinamiyani natijasida har xil kasalliklarni, o't qopi dimlanishi mumkin. Aynan o'sha qabziyat natijasida bizni organlarimizda qaytarib bo'lmaydigan kasalliklar yuzaga keladi. Shuning uchun eng birinchi o'rinda biza tanamizni to'g'ri ovqatlanishimiz uchun, sog'lom turmush tarzini olib borishimiz uchun, to'g'ri suvni ichishimiz orqali biza o'sha qabziyatni yo'qotishimiz mumkin. Bu esa sog'lom turmush tarzini nima deydi, talab qiladi.
doktor, ba'zi payt eshitib qolamiz, ba'zi doktorlarimiz asosiy daromadni dori sotganidan, ya'ni ko'proq odamlarga dori ichirganidan oladi deyishadi. Ya'ni o'sha dori yozib berisharkan, keyin ularga aptekalar qanaqadir ko'proq dori yozib bergani uchun pul berisharkan. Bu qanchalik haqiqat va bunga munosabatingiz? 10 yil institutda o'qiydi doktor. Diplom oladi va poliklinikaga borib ishga kiradi yoki bironta bo'limga ishga kiradi. Lekin olayotgan oyligiga hatto to'lagan krediti nima deydi, kontraktga to'g'ri kelmaydi olayotgan oyligiga. Keyin iloji yo'q. Aynan farm kompaniyalar nimadan foydalanadi? Sizni ojiz tomoningizdan foydalanadi. Chunki yangi bitirib kelgan vrach, uni ham mashina mingisi keladi, u ham chiroyli uyga turgisi keladi, kreditga uy oladi, kreditga mashina oladi. Salgina menga o'xshagan yoshga yetgandan keyin bolasi o'qishga kiradi, kredit kontrakt to'lash kerak, boshqa qilish kerak, pulga muhtojlik paydo bo'lyaptimi? Olayotgan oyligi kam bo'lgani uchun ana uni natijasida iloji yo'q ustozjon. Bu borib bizni aynan turmush tarzimizdan kelib chiqqan holda cho'ntagimizga pul yetishmayotganda aynan o'sha farm kompaniyalar tomonidan kelayotgan nima deydi, vositachilar bilan birga shartnoma qilishga to'g'ri keladi. Bu esa aptekalar bilan ishlashga to'g'ri keladi. Aptekalar esa qanchadir summani doktorga olib kelib beradi va buni natijasida aynan doktor qaysidir kamini yopadi. Bu o'sha ishlash bo'yicha bo'lgan yo'l xaritasi. Endi masalan boshqa tomoni bilan endi bemor tomonidan qaraylik. Aslida o'sha bemorga shuncha doktorda yozib bergan dorisi kerakmidi? O'zi kerakmi o'sha dorilar? Shu dorilar shu kasalni yaxshi qiladimi o'zi? Degan savolni agar vijdon bilan beradigan bo'lsak, bunda biza vrachlarni qoralashimizga to'g'ri keladi. Sababi shunday shifokorlarimiz bor, bitta insonga 3 talab antibiotikni yozadigan vrachlarimiz bor. Bu aynan bitta antibiotikda qilinishi chet elda 3 ta oliy ma'lumotli vrach tomonidan birga maslahat, ya'ni konsilium deydi, qilinib, keyin antibiotik qilish kerak bo'ladi. Aslida temperatura 3 kun chiqqan bo'lsa, 3 kunda ham temperatura tushmayotgan bo'lsa, keyin antibiotik qilinadi. Chunki o'sha temperatura organizmni himoya kuchi deyiladi. Organizm immunitet uchun kurashyapti bu yerda. Immunitet bu yerda o'zini ishini ko'rsatyapti. Shuning uchun bu yerda temperatura chiqadi. Bizda temperatura chiqqanga ham, temperatura chiqmaganga ham, yangi tug'ilganga ham, yangi tug'ayotganga ham farqi yo'q, antibiotik qilamiz. Bu narsa esa aynan noto'g'ri narsa hisoblanadi. Ana shu antibiotikni qilinishi o'zi birinchi o'ringa immunitet pasaytiradi, ikkinchi o'ringa kamqonlikni keltirib chiqaruvchi asosiy vositalardan biri hisoblanadi. Aynan qabulimga juda ko'p bu Toshkent shahrida juda ham avj olgan bu narsa. Xususiy klinikalar hozir juda ham ko'p va hammasida laboratoriyalar bor. Viloyatlardan kerak bo'lsa ho'kizini sotib, kerak bo'lsa echkisini sotib, eng oxirgi mablag'igacha ko'tarib, Toshkent shahriga eng zo'r mutaxassislar bor deb kelishadi va bu yerga kelib, to'g'risini aytsam, yem bo'lib qolishadi aynan o'sha xususiy klinikalarga, o'sha vrachlarga. Nima uchun? Qo'lida papka bizga tekshirishlar bilan boradi. Aslida shuncha tekshirish o'sha inson uchun kerakmi? Shuncha tekshir. Ana shu tekshiruvlardan masalan vrachlarimizni o'zini ulushi bor bu yerda. Undan ham bor masalan. Mana shu yerga kelib chiqadigan bo'lsak, agar bizda ikki xil yo'l orasida qolamiz. Ya'ni bu yerda vijdonini o'ylab, ertasini o'ylab, u dunyoga borgandan keyin nima deb javob berishda o'ylab yashayotgan vrachlarimiz ham ko'p, umrlari uzoq bo'lsin Allohim. Lekin aynan o'sha cho'ntagini o'ylab, kampusini yopaman deb, bolasining kontraktini yopaman, yaxshi mashina minaman, chiroyli uyni olaman, yo kreditga olib qo'yib, o'sha kreditlarni yopish uchun iloji yo'q farm kompaniyalar bilan ishlaydigan vrachlarimiz ham bor. Lekin men hamma narsani vijdonga havola qilib qo'ygan bo'lardim. Aslida shuncha dori-darmon mana shu bemorga kerakmi? Mana shu narsaga savol bersa, o'zi oq qaysi, qora qaysi bu narsani bilib olsa bo'ladi. Minglab insonlar davolaysiz, asosiy auditoriyangiz ayollar keladi. Nima uchun ba'zi ayollar oilada oilani boshliqlik vazifasini erkaklardan olib qo'yishadi? Ya'ni ular ayol kishi bo'lib uyda o'tirishni emas, balki ishlashni, pul topishni, boshliq bo'lishni yoki rivojlanishni, ular shu oilani rulini olishadi. Nima uchun? Agar bu gap haqida gapiradigan bo'lsam, erkaklarimiz hamiyatiga tegib qo'yishi mumkin.
erkaklarimiz erkakligini vaqtiga qilmagani uchun ayollarimiz erkaklashishni boshlashadi. Bu nima? Aynan erkaklar aslida o'zi bolaga o'xshasharkan-da. Boyagi ayol o'zi turmushga chiqdi, keyin ona bo'lib uni boshqarishga tushadi. Chunki u boladek bo'lib turibdi-ku, to'g'rimi? Ana endi bu yerda qarang, qanaqa narsa turibdi. Agar ayol barcha mas'uliyatni bo'yniga olib, oila boqishda, farzand tarbiyasini, hamma narsani bo'yniga olishni boshlagandan keyin, erkakda tabiiy ravishda dangasalik boshlanar ekan ustoz. Tabiiy ravishda u o'zi fitratida bor narsa ekanda. Chunki erkakka o'zi bunday olganda nima kerak? U nima edi? Dang'illama uy nima kerak? Yoki bo'lmasa boyagi juda chiroyli boyagi hashamdor to'ylar nima kerak? U o'zi asli ayollar talab istaklari bilan bo'layotgan narsa-ku, to'g'rimi? Ana endi boyagi erkakka o'zi tinchgina bitta televizorni pulti yoki bitta telefonni berib, tinchgina bitta divanni qo'yib, qorni to'g'lab qo'ysangiz bo'ldi. U erkakka hech narsa kerak emas aslida. Erkakda motivatori ayol hisoblanadi. Ana erkakda endi shuncha niqtagandan keyin, boya erkak turmagandan keyin o'rnida nima qilsin bechora ayol? U ayol keyin o'zini barcha yukni o'zini bo'yniga oladi. Shunaqangi ko'p meni oldimga musofirga yuradigan ayollar keladi. Ular bilan darlashganingizda, gapirganingizda aslida u ayollar ham uyda o'tirgisi keladi, ustoz. O'sha mas'uliyatni olgisi kelmaydi, uni ham erkak bo'lgisi kelmaydi. Iloji yo'q boyagi o'zimizni to'y hashamlarimiz, o'zimizni boyagi maqsadlarimizni, orzularimizni ortidan ergashish natijasida boyagi topib kelgan pulga qanoat qilmaydi-da. Keyin ayollarimiz talablari oshadi, u narsani erkak qilib bera olmayapti. Endi ro'zg'orga men yordam beraman deb bitta ikkita ish bilan boyagi ayol boshlaydi, oxiri keyin musofirga ketadi. Musofirdan borib pullarni zo'r topishni boshlaydi. Ayol kishiga pul zo'r topilishni boshlagandan keyin bu yoqda keyin uyda erkak o'tirgandan keyin kim sanaladi, ustoz? Bu yerda erkak bilan ayol o'rtasida shunday almashib qoladi. Tenglashishga majbur qilayotgan birinchi o'rinda aslida erkaklarimiz. Lekin yana bitta narsani aytib o'taman. Boriga masalan normalni topib kelayotgan erkakni ham boriga qanoat qilmay, to'qchilikka sho'xchilik qilayotgan ayollarimiz ham ko'p. Endi bu barmoq bir xil emas-ku. Lekin agar men o'zimni ayolligimdan kelib chiqadigan bo'lsam, men ham uyda o'tirib, erimni topib kelganiga qanoat qilib, bolalarim bilan o'tirib, ovqatginani pishirib o'tirishni xohlayman, ustoz. Menimcha menga o'xshagan ayollar ko'p bo'lsa kerak. Sizda imkoniyatingiz yo'q, siz xalq uchun xizmat qilishingiz kerak, siz doktorsiz. Xuddi shunaqa. Siz uyda o'tirsangiz shuncha odamlar kimda bo'ladi? Xuddi shunaqa, Joningiz ustoz. omon bo'lsin. Doktor, eshitib qolamiz, ko'pincha ayollarimiz stresman deydi. O'zi bu stress nima va nima uchun stressga tushishadi? Bitta oilani yaqinda bo'lgan narsani aytib bermoqchiman. Bir qaynona va kelin meni oldimga kelishdi. Hali to'y bo'lgani 3 oy bo'libmi? 4 oy bo'libdi. Va kelinam shunaqangi mana shunaqa ahvolda, qaynonasi ham mana shunaqa ahvolda. Nima gap desam, kelinimni bo'yida bo'lmayapti. Xo'p, hali hech qancha bo'lmabdi-ku. 3 oy bo'libdi, 4 oy bo'libdi. Nimaga bunaqa bunchalik tushkunlikka berilgansizlar? Bunaqa kayfiyat bilan qanday qilib buni farzandi bo'ladi desam, agar ishonsangiz, aynan kelinni hayz ko'rishini qaynota ham bilar ekan. O'g'il biladi, qaynona biladi, hamma biladi. Kelin hayz ko'rgan kuni hamma uyda mana shunaqasiga biza kayfiyatimiz yomon, yana bu oy o'tmadi, bola ko'rmadi deb hammamiz o'tirib yig'laymiz deydi. Dedim, sizlar dedim, umuman dedim, oilaviy depressiyaga tushib qolibsizlar-ku. Bu holat qanaqa holat? Birinchi o'rinda avval bu narsani endi ko'pchilik ma'qullasa kerak ayollar. Avval bu homiladorlik, homila bo'lishi uyat narsa hisoblanadi-da. Qaynotalar, otalar qizini yoki kelinini homilador bo'lganini bilishmasdi-da. Hozir bu shunaqangi boya seriallardan o'rnak oldingmi, chet eldan o'rnak oldingmi, shunaqangi bu sensatsiya yoki farzand olish shunaqa qiyin bo'lib ketyaptimi? Qaynota ham, qaynona ham, ota ham, o'g'il ham hamma boyaga kelinda bo'layotgan muammoni hammasini bilishadi-da. Keyin aytdimki, sizlarda bu holatlaringizda umuman bola bo'lmaydi dedim. Chunki sababi ruhiyatni qo'yib yuboringlar. Birinchi o'ringa bolani bo'lmasligiga sababchi bo'layotgan narsa stress hisoblanadi dedim. Ya'ni o'sha miyada stress bu nima? Miyada boyagi uy fikrlarda talon-taroj bo'layotganida, endi oddiygina qilib gapiradigan bo'lsak, ya'ni ruhiyat buzilishi, stress. Oddiy so'z bilan aytadigan bo'lsak. Qaynona kelinni qo'yaylik. Klimaks yoshdagi ayollar keladi, aynan meni oldimga. Asosiy narsasini so'rab, ayollar so'ramasdan turib men aytaman-da, chunki klimaksda bo'ladigan holatlarni bilaman.
Yig'laqoq bo'lib qoldingizmi desam, ha. Eringiz bilan ko'p urush qilyapsizmi desam, ha. Keliningiz ham ko'zingizga yomon ko'rinyaptimi desam, ha. Qaysi kunlarda yomon bironta holat bo'lyapti, ha. Hamma uyda mamday qilib, sovqatda o'tirganda siz derazani ochib o'tiribsizmi desam, ha. Oyoqlaringizda og'riqlar bo'lyapti, ha. Doktor shuncha bo'layotganini san qayerdan bildingiz deydi. Chunki meni bilayotganim menga har kuni kelib o'sha narsani aytishadi ustoz. Aynan ana shu klimaksda ayollarimiz o'ziga kasallik deb qabul qilishadi. Aslida u kasallik emas, u hayotda yana bir bosqichini yangi boshlanishi hisoblanadi. Bu narsani oddiy qabul qilish kerak. Shunaqangi talvasaga tushib kelishadi. Ana shu paytda bitta narsa aytib o'taman. Aynan klimaks yoshdagi ayollarda paytida bolalar o'zi ulg'ayib, o'g'illar uylanadigan, qizlar turmushga chiqadigan payt bo'lib qoladi. Boyagi kelinlarni olgandan keyin bekordan bekor o'sha uyda boyagi o'g'lini qizg'ondi, boyagi muammolar chiqishni boshlaydi. Kelin kuyov bo'lgandan keyin o'g'lini qizg'onib, qaynonam xuddi o'g'lini mendan rashk qiladi degan gaplar bor. Eshitgan bo'lsangiz agar. Yoki men shunaqa oilalarni eshitganman, kelindan rashk qilib, o'g'lini uyda kiritib o'tirib, hatto xotin birga yotqizmaydigan oilalarni eshitganman. Menga shunaqa bir oila kelgan, u shunaqangi chiroyli qiz, u ayolni ko'rsangiz, o'zi ayol bo'lib turib meni havasim ketadi. O'sha kelib Fazilat opa qishlik kunida biza alohida yotmaymiz. Erim, men, qaynonam bitta uyda yotamiz. Mana bu yerda beshikda orqasida qaynonam yotadi. Men mana shu narsadan ketib qoldim uyimga necha marta. Haqiqatdan men o'shani xususiy klinikani ochganimizga 5 yil bo'lgan bo'lsa, 5 yildan beri taniyman. 5 yildan beri 10 marta, 20 marta mana shu narsani ustidan ketib qoladi ustoz. Chunki xotinni normal yashashiga qo'yib bermaydi boyagi qaynona. U nimani ta'siriga bo'lyapti? O'sha stresslarda, o'sha klimakslarda ta'siriga mana shu ruhiy buzilishlar ro'y beryapti-da. Hattoki normal xotin o'g'li bilan kelinni yashatganini qo'ymayapti. Buni natijasiga nechta yetim, nechta oila ajrashgan? Jamiyatimizga hammasi jabr bo'layotibdi-ku ularda ustoz. Demak, qaynonalarni ham o'qitishimiz kerakmi? Qaynonalarimizni o'sha klimaks paytida kelinlarimizni o'qitib, shu qaynonani tushunishni o'rgatishimiz kerak. Qaynonalarimizga esa bu davr ekanligi, bu davr o'tib ketishini shu paytda bir o'zingizni bosib oling deb o'rgatishimiz kerak. Yangi zamon bo'lsa, o'zi mana ajrashishlarga ko'p ko'rsatyapmiz-ku. Ajrashishlarda imonni qaynonalari roli qanaqa va qanaqa xatolar qilyapti qaynonalar ajrashishga? Bizda aynan hozirgi kunda kinolarimiz ham o'zi televizor ko'rmayman, lekin kinolarimizda ham hozir mana bu ijtimoiy tarmoqlarda ham chiqayotgan asosiy mavzu kelin bilan qaynona muammosi. Kelin bilan qaynona muammosi. Aslida kelin bilan qaynona muammosi buni to'g'ri tushunish kerak. Masalan, 20 yil, 30 yil, 40 yil bekalik qilgan uyga begona inson kelyapti-da, meni uyim, meni joyim deyapti. Bu narsa albatta mana bu 20 yil, 30 yildan beri uy bekasi bo'lib, va qirolichaday bo'lib yurgan ayolga mana bu kelayotgan yangi malikani, u ham qirolicha bo'laman degani albatta bu yerda yomon ta'sir qiladi. Chunki bir jinslilar bir-biriga to'g'risi dushman bo'ladi. Ayollar bir-birini sevmaydi ustoz. Ayollar bir-birini yaxshi ko'rmaydi. Ana o'rtada o'g'il bor, o'g'ilni rashk qilish oqibatida boyagi muammolar kelib chiqishni boshlaydi. Men sizga bitta voqeani aytib beraman. Yaqindagina bo'lgan qabulimdagi holat. Aynan bizni Qashqadaryo Shahrisabzi uzoqroq tumanidan meni oldimga xotin ko'rinishga keldi. Eng qiziq tomoni yigitam, qizim katta yoshli, turmush qurmagan, uylanishgan bir-biriga, lekin ular katta yoshli, 80 nechinchi yil o'zi, shunaqa. Yigit uzoq joyga mashina haydarkan. Ana endi kelishyapti, meni oldimga kelishyapti-da, aytayaptiki, boyagi shunaqa ularni gavdasini ko'rsangiz, meni o'zimdan ikkita kelishadi, eng qiziq, katta gavdali. Keyin hali 6 oy bo'lgan, 6 oyda ichida homila bo'lmadi deb kelishyapti. Keyin ular bilan gaplashdim, narsa qilib, eng qiziq tomoni, kuyov kirishdan oldin kelin shunday meni oldimga kiryapti-da, Fazilat opa, siz ayting, qaynonangni onangni oldidan olib chiqib ket xotiningni. Qachon alohida yashasalaring, bolang bo'ladi deb ayting, deyapti. Menga aytyapti, menga o'rgatyapti, men yigit kelsa aytishim kerak uncha. Bir payt eshigimdan shunaqa boshini egib bir yigit kirib kelyapti, shunaqa divda yigit.
Divda yigit. Ana endi kirishdi, o'tirishdi. Ha, endi nima masala ekan, ukajon, oilangizni ko'rdim, hech qanaqangi muammo yo'q, oilangizda hamma narsa yaxshi. Faqat sabr qilinglar, hali atigi 6 oygina bo'pti. Desam, kelin menga qarab turibdi, men boya gapni aytishim kerak. Xotiningni olib chiqib ket degan gapni aytishim kerak. Keyin aytdimki, shunday qaradimda, qanaqadir bir-birlaring bilan yashash uchun bir sharoit qilishlaring kerakmi? Bir qanday bir yashasalaring, nima edi, bir-birlaringga bir mehr berishlaring kerakmi? Balki nimadir oilada muammolar bo'layotgandir deb men endi shunaqa deb gapirsam, shunday qaradida, doktor opa dedilar, men dedi uzoqqa mashina haydayman, uzoqqa. 10 kun, 15 kun bo'lmayman. Qanday xotinimni men kvartiraga chiqarib qo'yamanda 10 kun, 15 kun ketaman. Agar siz meni o'rnimda erkak bo'lganingizda xotinni shunday qilarmidingiz dedi. Men o'zi birdaniga aytdimki, yo'q, qilmasdim. Albatta ota-onam oldiga qo'yib qo'yardim dedim. Keyin gapni ikkinchi masalasi boshlandi. Yigit yaxshi pul topadigan yigit va oilada asosiy pulni beruvchi ham, ota-onaga ham, qarindosh urug'ga ham, apa-ukaga ham beradigan yigit ekan. Shunday qarayapti, hali 6 oylik kelinchak ustoz. 6 oylik kelinchak shunday qarayapti. Bu deydi, sigir deydi. Sog'in sigir bu deydi. Buni pulini deydi, hamma deydi, so'q ekan, bu sigir ekan deydi. Agar endi o'sha gavdaga agar bir shappat uradigan bo'lsa, u ayol o'sha yerda o'ziga tamom bo'ladi. Hali 6 oylik kelinchak kelib, 40 yoshdan o'tgan erkakni pulini hisob-kitob qilyapti ustoz. O'sha pul meni pulim deb hisoblayapti. Keyin shunday qarayapti-da, yo'q, unday emas deyapti. Men yaxshi pul topaman, ota-onamga men yordam bermasam kim yordam beradi? Yordam beraman-da. Ota-onamga turadi pulim deyapti. Boya yigit, bosiq yigit mana shunaqa. Shunda men qarab turibman-da, hozir bir urush janjal bo'ladi-yo deb qarab o'tirman. Endi tasavvur qiling. Kecha kelgan 6 oylik kelinchak boyagi 40 yoshli erkakka egalik qilib hamma narsa meniki deb turibdi. Qaynona qanday qilib kuymaydi ustoz? Shuning uchun eng birinchi o'rinda qaynanalarni ham tarbiyalashimiz kerak. Mana bu kelin bo'lib kelayotgan qizlarimizni ham tarbiyalashimiz kerak. Ikkalasi ham agar tarbiya kuchli bo'ladigan bo'lsa, o'rtada boya yigit bechoraga qiyin bo'lmaydi. Keyin bitta narsani aytib o'tmoqchiman, ustoz, o'sha qaynona va kelinni aynan protiv bo'lishiga, aynan o'sha muammosida birinchi o'rinda bizni o'g'illarimiz. Men agar qaynonalar kelib kelindan shikoyat qilganda birinchi aytadigan narsam, iltimos, begonaning qizidan xafa bo'lmang. U begonaning qizi, u begona joydan keldi, sizni ro'zg'orga. Siz o'zingizni 30 yil, 20 yil, 40 yildan beri boqayotgan o'g'lingizdan xafa bo'ling. Siz bera olmagan tarbiyani qanday qilib u siz o'g'lingizga bermagan-ku, shuncha normal tarbiya. Qanday qilib siz begona shuncha tarbiyani olib kelgan kelinga bera olasiz? Bu yerda o'g'lingiz tarozi bo'lish kerak. Sizni ham bitta joyda, xotinni ham bitta joyda ushlash uchun sizni o'g'lingiz tarbiyali bo'lib, bu yerda tarozi bo'lish kerak. Opa, siz birovni qizidan xafa bo'lmang, o'g'lingizdan xafa bo'ling deyman. O'sha paytda ha deb qoladi. Shuning uchun bu yerda ustoz, qaynonada ham gap ko'p. Qaynona qaynamasa deydi, kelinlar aynimaydi deydi. Kelinlarda ham gap ko'p. Kelib 6 oyda uyni egallab olaman degan narsa noto'g'ri narsa. O'g'illarda ham gap ko'p. Aynan qaynonani ham o'z joyida, kelinni ham o'z joyida saqlolmayotgani. Doktor, hozirgi erkaklarimizda erkaklik qandaydir haligi nima deydi, duxu deymizmi, erkaklik qarori deymizmi, kamayib ketayotganini ko'ryapmiz-da. Bu nimadan? Bu ob-havodanmi yo bir tarbiyadanmi? Bu nimadan? Bu nimaga bir erkaklarimiz haligi oldingidaqa bitta gap gapiradigan erkak bo'lmayapti-da? Tam qaysidir joyda o'xshab ketib qolyapti ayollarga. Birinchi o'rinda jismoniy tomondan kelib chiqaylik. Aynan avval biz erkak deganda, avval emas, o'zi umuman erkak kishi deganda biz alp qomat, masalan, to'g'rimi, kuchli, tog'da ursa talon qiladigan insonlar tushunamiz. Ayollarda ham ideal erkak o'zi shu insonlar hisoblanadi. Ya'ni kuchli, qahr g'azab bilan, chunki ayollarda jilovini tortadigan erkaklar bu kuchli erkaklar hisoblanadi. Ayollar o'shanaqa erkaklarda o'zi xohlashadi aslida. Ana endi hozirgi kunda jamiyatimizga e'tibor berayotgan bo'lsak, ozg'in yigitlar yoki bo'lmasa boyagi zibuzarga, hashamga berilayotgan yigitlar, kerak bo'lsa bo'yanib, sochni bo'yaydigan yigitlar. Masalan, shunaqa narsalar ko'payib ketib, hattoki bu shunaqangi ijtimoiy tarmoqlarda chiqib ketyapti. Bu narsani jamiyatimiz qo'llab-quvvatlayapti ustoz.
qo'llab-quvvatlayapti. Ha deyapti, zo'r deyapti. Yigitlarni gullar olib chiqqanini, mana menga gul kelyapti, sovg'alar kelyapti deb ijtimoiy tarmoqlarga qo'yilyapti. Undan faxrlanib, sen chiroyli ekansan, sen go'zal ekansan deb u yigitlarda yanayam jamiyatimiz zo'rsan deb uni maqtayapti. U undan battar. Mana shu narsani o'zi bizni o'zimizni qo'llab-quvvatlaganimiz o'zi mana shu yigitlarning ko'payib ketishiga sabab bo'lyapti. Keyin bitta urganda nima uchun shunaqa erkaklar yo'q deyapsiz? Sababi yana borib boyagi otalarimizni musofir yurganiga borib taqaladi ustoz. Ota tarbiya bermagandan keyin o'g'il qayerdan tarbiya oladi? Otani so'zi bitta so'z bo'lmagandan keyin o'g'il bola qanday qilib bitta so'zni gapirlar? Avval bizda nima deyilardi? Yigit kishi bir so'zli bo'lish kerak, arzon izidan, yigit so'zdan qaytmaydi. Hozir yigitlarimiz so'zni aytib qaytarib olish hech narsa bo'lmayapti. Hech narsa bo'lmayapti. Uyimizda ota-onani tarbiyasi, masalan, ona mehr beradi ustoz, lekin kuchlilikni bera olmaydi. Kuchlilikni erkak kishi beradi. Ota berish kerak u narsani. O'zi qaynanaga, onaga kuchi yetmagan ota o'g'ilga qanday qilib kuchi yetadi? O'sha qaynana kelinni munosabatda bitta uradigan erkak odam qaynataku bu yerda. O'chir ham desa, ikkalasi ham o'chiradi. Lekin boyagi oraliqqa o'tirib olib, qaynatalar o'zi indamay boshini ushlab, mamnay qilib qarab turibdi-ku, xotiniga ham kuchi yetmaydi, keliniga ham kuchi yetmaydi. To'g'rimi? Aynan bizada mana shu yigitlarda hamiyatsiz bo'lib ketayotgani, yigitlarimizni o'shanaqa nima edi, ayollashib ketayotganini eng katta sababi birinchi o'rinda uyimizdagi mana shu nima deydi, muhitimiz, otani tarbiyasi bo'lmagani. Avval aytilardi, bitta o'g'ilga yoki bitta qizga 7 qo'shni nima edi, javobgar deb. Hozir o'qituvchi ursa, ota-onalar borib o'qituvchini uryapti-ku ustoz. O'qituvchi, deb mamnun qiladi. Avval mana meni ota-onalarim aytadi, men o'zim ham masalan 40 dan oshdim. Men ham ustozlarim, o'g'il bolalarimizni olib chiqib, boyagi shapaloq solardim mamnun qilib. Masalan, hech kimni yozmabdi o'sha paytda, hech kimni telefonga olmabdi, hech kim ana qilmabdi. Qarangda endi, boyagi bolalar, o'g'il bolalar o'qituvchidan qo'rqib turadi. Hozir men o'ylayman bitta narsani, jamiyatning bu og'riq nuqtasi aynan o'sha telefonlarga videoga olib chiqarib yorishlarimiz, ustozlarni bizga gapirayotgan yoki ikkita odamni gapirayotganini kimdir videoga olib uchinchi odam bo'lib chiqarayotgan narsa, mana shu narsani o'zi erkaklarimizni ayollashib ketayotganidan dalolat bermaydimi ustoz? To'g'rimi? O'qituvchi tarbiya beradi, to'g'rimi? Urishi mumkin, so'kishi mumkin o'qituvchi, lekin o'sha o'qituvchilarda boyagi alp-qomat yigitlarni o'zida telefonga olib internetga chiqaryapti. O'qituvchilar, Xudoga shukr, mana yaqinda bo'lib o'tgan narsada o'qituvchini jamiyat yuqoriga ko'tardi. O'sha bolani o'zini aybdor deb ko'rsatishdi. Yaqinda. Lekin shu paytgacha o'qituvchini ham taqirlab kelishyapti-ku o'sha. O'qituvchidan ta'lim olmagan, otadan ta'lim olmagan yigit nima bo'lsin? Qanday qilib u oila? Keyin oldimga kelyapti, 20 yoshga uylantirib qo'yapti o'g'lini. Hali o'zi bitta nonni topib yemagan yigit xotinni qayerdan boqadi? Bola bo'ldi, pampersni qayerdan olib keladi? Qizlar emizmayapti, kelinlar emizmayapti. Boyagi sun'iy ovqatlarni qayerdan olib keladi? Boqimandalik yuzaga keladimi? Yana ota-ona o'zi bittan boqyotdi. Boya boqimanda ayol sifat yigitni boqyotdi. Yana bitta xotin keldi, undan keyin buni bolasi keldi, 3 tani boqyapti ota-ona. Mana u ko'p jamiyatimizda hozir migrantlarimizni so'rang, 45-50 yoshdan oshgan erkaklar nima uchun yuribdilar ustoz? Bo'ldi-ku, uylanib bo'lgan bo'lsa, bolani katta qilib bo'lgan bo'lsa, indani qilsa, yo'q, ular nevarasini ham endi boqish kerak. Chunki shunaqa hamiyatsiz, boyagi boqimanda erkaklarda yuzaga keltirdik biz. Menimcha bu yerda eng katta narsa jamiyatni o'zi qo'llab-quvvatlayapti. Ustoz, bunaqa ayol sifat yigitlarni jamiyat qo'llayapti. Mana shu sabab asosiy. Fazilat opa, mana siz bizni Real Business Akademiyamizni o'quvchilaridan birisiz. Bizda Real Business Akademiyamizda 2000 dan ortiq o'quvchilar hozir natijaga erishgan bo'lsa, bular O'zbekiston, Qozog'iston, Qirg'iziston, Tojikiston, hatto Rossiyadan kelib o'qishadi. Kursdoshlaringiz mana bular ichida eng muvaffaqiyatlilaridan biri hisoblanasiz. Keyin bo'ldi siz oilaviy er-xotin kelib o'qiysizlar. Bu juda ham bir havas qilishga arziydi. Hammaga ham emas er-xotin o'qish. O'zi bitta savol, nima uchun Real Business Akademiyasini tanladingiz o'qish uchun va qanaqangi natijalarga erishdingiz? Ustoz, men sizni aynan kuzatganimda birinchi o'rinda sizni oddiy insonligingiz, dehqoncha tushuntirishingiz,
samimiyligingiz va aynan sizni o'sha hayotda o'zingizda qilgan xatolaringizni shogirdlaringizga o'rnak qilib, o'sha ko'rsatgan natijalaringizni ko'rib kelganman men sizni oldingizga. Va men kelganimdan keyin bizni aynan kelishimizga sabab bo'lgan mana shu -50 mingga tushib ketganimiz, ya'ni bizni qarzdorligimiz eng katta sabab bo'lgan. Va o'shanda bizni oldimizga ikkita yo'l qo'ygan. Bitta yo'l qachonki bolalarimiz odam bo'lib kelib, o'qib, o'rganib kelib, pul topsa, bizni yonimizdan kirsa qo'shilib pul topish. Ikkinchi narsa esa aynan o'sha narsani ustozini topish. Ya'ni o'sha ustoz deganda men aynan sizni topib kelganman va menga sizda ikkita so'zingiz juda ta'sir qilgan. Ya'ni Fazilat opa, siz 10 yil o'qibsiz, mutaxassis bo'libsiz, lekin mutaxassislik bo'yicha yaxshi diplomingiz bor. Lekin biznesni bilmasdan turib, klinika ochishga balo bormi er-xotin ikkavingizga? Shuncha minusga kirib ketganingiz sizga kammi? Nimaga siz birinchi o'qib o'rganmasdan turib, biznesda ilmini olmasdan turib, siz bu ishga qo'l urdingiz degan gapingiz menga juda ta'sir qilgan. Ikkinchi narsa esa aynan men ijtimoiy tarmoqlarda faol bo'lishimga sizda eng katta aytgan gapingiz, Fazilat opa, siz mana yaxshi davolarkansiz, shuncha ishni qilarkansiz, qo'lingizdan shuncha ish kelarkan. Lekin siz asli o'zingizda reklama qilmasangiz, odamlar sizni borligingizni qayerdan bilishadi? Siz o'zingizni xizmatingizni odamlarga ayting, ishonchli ekanligini, sifatli ekanligini va o'sha narsani siz ijtimoiy tarmoqqa olib chiqing. Sizni odamlar bilsin, ko'rsin deganingizdan keyin aynan men ijtimoiy tarmoqlarda ham faol bo'lishga harakat qilganman. Sizni aynan Real Biznes akademiyangizni tanlaganimni eng katta sababi va men aynan natijaga erishganimning eng katta sababi, siz agar kimdir natijaga erishaman desa hech qachon qo'yib yubormaysiz. Bugun aynan 475 kun bo'ldi. Ertalabki paxotkamizga va 475 kundan beri siz bizni kitob o'qib turasiz. Va men siz bilan har kuni ertalab g'oyibona telefon orqali ko'rishaman, sababi siz meni hech qachon to'xtab qolishga sabab qoldirmaysiz. Har kuni menga vazifa berasiz, har kuni meni o'sishim, o'rganishim uchun va agar sen millionga chiqishni xohlasang, seni millionga yetkazish uchun men albatta harakat qilaman deysiz. Shuning uchun aynan bitta narsani yana aytib o'tmoqchiman. Ustoz, siz bizga qanaqa ta'lim berayotgan bo'lsangiz, ana o'shanda o'rnak insonsiz. Hattoki bizni ro'zg'orimiz, hayotimiz, yeb ichishimizgacha bizni aynan nazoratimizda o'zimizga o'rgatgan insonsiz va mana shu har bitta o'rgatgan narsangizga o'zingiz rioya qilasiz. Shuning uchun ham sizni yaxshi ko'rib, ustoz sifatida tanlaganman. Buni hech qachon bu yo'ldan qaytmayman va men sizga aytganman, ustoz meni qo'limni qo'yormang deganimda, agar siz oxirigacha yursangiz hech qachon qo'lingizni qo'yormayman degansiz. Bunaqa ustozlar kam bo'ladi. Shuning uchun tanlaganman sizni. Joning omon bo'lsin. Fazilat opa, mana ko'pchilik oilada erkak kishi yoki ayol kishini o'zi o'qiydi-da. Tem bo'lib mana sizlar biznesga kelib o'qiyapsizlar. Siz ham ayol kishi bo'lib turib, ham eringiz bilan birga kelib o'qiyapsizlar-da. Buni qanaqangi foydali tomonlari bor? Er-xotin birgalashib o'qishini. Bizni aynan xo'jayinim bilan kelib o'qishimda biz sizni seminaringizga keldik va sizni seminaringizda dars bo'layotgan paytida siz barcha narsani tushuntirdingiz. O'sha paytda biz er-xotin birgalikda edik va xo'jayinim biz o'zi qarzga kirib ketganmiz, kreditga pul olganmiz o'sha paytda. O'shanda aytdingizki, aynan o'qishlaring shart degan narsani aytdingiz va shunda men xo'jayinimga shunday qarab, yo'q, bu yerda men bitta o'qishim noto'g'ri ekan. Sababi men yana agar o'qiydigan bo'lsam, yana men mas'uliyatni ko'p narsani bo'ynimga olib qo'yar ekanman. Va men o'qisam, siz o'qimasangiz biz bir-birimizni tushunmaymiz. Ertaga men bu yerdan har xil masalan ustozlik topshiriqlarini olib boraversam, har narsadan masalan mening ilmim ko'payib ketaversa, lekin xo'jayinim uyda bo'ladigan bo'lsa, masalan bu ilmni olmaydigan bo'lsa, ertaga tafovut bo'ladi va men natijaga erisha olmasligimni o'sha payt bildim. Va o'shanda xo'jayinimga aytdimki, kreditga pul olib bo'lsa ham ustozlar oldilariga kelamiz, o'qiymiz. O'zimiz qarzdamiz, -50 mingga qarzdamiz. Lekin biz to'g'risi sizga o'qish uchun biz qarz olib kelib o'qiganmiz va mana shu 1,5 yilda Allohga ming qatla shukr, haqiqatan sizni muvaffaqiyatli shogirdlaringizdan biriman. Birimiz biz oila sifatida. Sababi aynan bizni birgalikda
natijamiz mana shunga olib keldi ustoz. Chunki poxodkaga chiqqanda birga chiqaman. Sizni darslaringizga kelganimda, masalan, haftada darslaringizga kelib ketaman. Men agar bir o'zim ayol kishi bo'lganimda qanday qilib kelib ketardim? Masalan, biznes klubimizga men a'zoman. Biznes klubimizda hammasi deyarli erkak kishilar. Agar men o'zim bir ayol sifatida bo'lganimda, kimdirlar masalan, mayli men o'zimni kuchli deb ko'rsatishim mumkin u yerda, lekin baribir men ayolman-da ustoz. Hamma masofa saqlab gapirishga majbur bo'lardi. Siz o'zingizda masalan, ha deb men siz bilan har kuni ertalab kechqurun ustoz bunday bo'ldi, ustoz bunday, lekin meni xo'jayinim asl hayotda qanayligini bilmasam, mendan ertaga shubha bo'lishi mumkin edi, boshqa bo'lishi mumkin edi. Mana shu narsalar hammasini birga o'yladik va xo'jayinim bilan birga o'qidik. Keyin bu biznesga bizga qanaqa ta'sir qildi? Biz klinikani ochganmiz. U yerda men asosan face, ya'ni yuz sifatida va biznesda xizmat ko'rsatuvchi sifatidaman. Lekin meni xo'jayinim siz bizga o'rgatgan biznesda 6 ta ustuni bo'ladigan bo'lsa, barcha 6 ta ustunni olib borayotgan, asosiy ishni qilayotgan inson esa o'zi aslida meni xo'jayinim hisoblanadi. Ya'ni bu yerda bizning vazifalarimiz bor. Juda ko'pchilik aynan meni ko'rib, Fazet opa zo'r, Fazet opa aktiv, hamma narsada zo'r deyishadi, lekin asosiy meni natijaga erishishimga sababchi meni xo'jayinim bilan birgalikda er-xotin bo'lib o'qiyotganim. Kechagina men jonli efir o'tkazdik siz coachingda ustoz, real biznes darsida, aynan coachingda 13-coaching kursdoshlarimizga ana shu yerda bitta narsani aytib o'tdim. Biz ustoz ollariga kelganimizda bittagina er-xotin edik dedim. Doktorlar ham Shermatov bilan men edim dedim. 1,5 yil o'tdi. Ustoz o'sha paytida prognozni aytib bergandilar. Mana hozir 20 ta o'tayotgan bo'lsalaring, 1 yildan keyin menimcha bo'ladi, meni ishim deb aytib beruvdilar. Xuddi shu holat bo'ldi dedim. Lekin eng qizig'i aynan o'sha 13-coachingda 10 ta er-xotin o'qiyapti. 10 ta er-xotin. Va eng qizig'i shunaqangi shifokorlar ko'payib ketdi. Nima uchun? Aynan biz natijani sizni strategiyangiz bo'yicha ko'rsatib berganmiz. Keyin kecha coachingdagi yigitlarga o'sha jonli efirda men aytdim. Hurmatli va qadrli dedim yigitlardim. Meni faqat to'g'ri tushuninglar. Iltimos ayollaringni ustozi darslariga olib kelinglar dedim. Bu yerda ayollaringni menga o'xshab kecha kunduz ishlasin deyish uchun emas. Chunki meni ishlashim, men vrachman dedim. Men ayollarga kerakman. Erkak ginekologdan ko'ra ayol ginekolog bo'lganim yaxshiroq-ku, to'g'rimi? Bu birinchidan dedim. Ikkinchidan hech bo'lmasa dedim, uyga dedim darsdan borganlaringizga sizlarni egovlamaydi dedim. Sizlarda barakalaring, sizlarda pul topishlaringga asosiy sabab uydagi ayollaring dedim. Sizlarda barakali pul topishlar. Sizlar dedim bu yoqdan borasizlar dedim, kuch-quvvatga to'lib, ustozni hamma narsalarni o'rganib dedim. Lekin borganlaringdagi uyda egov bo'lib, xotining turadigan bo'lsa dedim, qayerga borib kelyapsiz o'zi? O'zi nima qilib kelyapsiz? Shu ustozni sizga nima qilib beradi? Hech narsa bo'lmaydi deb aytadigan bo'lsa dedim, ustozdan olib borgan motivatsiyalaring ham, ilmlaring ham shu yerda o'zi yo'qoladi dedim. Shuning uchun sizlar dedim xotinlaringni olib kelinglar. $1500 nima bo'pti dedim, agar xotinlaringni olib keladigan bo'lsalaring dedim. Olib kelsalaring dedim, hech bo'lmasa seni qayerga kelib ketay. Ha, davay. Erjon, mana bunday qilsang bunday bo'lar ekan, bunday qilsang bunday bo'lar ekan. Mana bunday qilsak zo'r bo'lar ekan deb aytib turgan dedim, sizlarga motivatsiyasini o'ziga sizlar bizneslaring 10 emas dedim, 100 bo'lib ketadi dedim. Shuning uchun dedim, sizlardan iltimos dedim, 24 ta odam qatnashayotgan ekan darsga. Hammalaring dedim, erkak dedim, xotinlaringni darsga olib kelinglar dedim. Xudo xolasa endi bu yog'iga er-xotinlar ko'payib ketasiz. Undan ham ko'p. Joningiz omon bo'lsin. Mana Fazilat opa haqiqatan ham 400 nechinchi kun dedingiz? 75-kun bo'ldi ustoz bugun. Pashta mana 500 kun bo'libdi ko'rishganimizga. Bu degani pashta 2 yilga yaqinlashib Xuddi qolyapmiz. shunday. Shuncha yildan beri bir-birimizni taniymiz, bilamiz. Men juda ham hurmat qilaman sizni. Siz 10 minglab insonlarga yordam bergan insonsizda. Sizga o'xshagan insonlarga xizmat qilsak, sizga o'xshagan insonlar biznesini rivojlantirsak, biz juda ham xursand bo'lamiz. Sabab bizning missiyamizda biz to'g'ri halol bizneslarni rivojlantirsak, siz qilayotgan hamma ishlardan ham qanaqangidir bizga savob kelib turadi, xudo xohlasa. Agar biz noto'g'ri, yomon ishlarni rivojlantirsak, ulardan keladigan yomon isnoti yoki tamalli gunohi ham bizga ham yetib keladi. Nimagaki erishgan bo'lsangiz, bu sizni qilgan mehnatingizni natijasi, Allohga bergan barakasi. Biz qayerdadir hissa qo'shgan bo'lsak xursandmiz. Joningiz omon bo'lsin. Rahmat. Doktor o'zi dori darmonlarsiz boshqa davolanish variantlari bormi yo faqat shu doktorga boramiz, ukolni yozib beradi, aptekadan olamiz, bir umr hali ichimizda dori darmon bilan davolanishimiz kerakmi? Bu hozirgi kunda eng jamiyatimizda og'riq nuqtalaridan biri hisoblanadi. Men aynan qabulimga kelayotgan ayollar so'raydi mendan.
doktor qanday qilib davleniyani yo'qotsam bo'ladi, doktor qanday qilib qabziyatni yo'qotsam bo'ladi, doktor qanday qilib ozsam bo'ladi, doktor qanday qilib gormonlarimni joyiga tushirsam bo'ladi, hayzimni normaga keltirsam bo'ladi. Bularni hammasida tanamizda bo'layotgan o'zgarishlar sabab bo'ladi. Buning uchun men har doim kelayotgan mijozlarimga, o'sha klientlarimga har doim aytadigan narsam, birinchi o'ringa piyoda yur deyman. 10,000 qadam piyoda yurishni o'zi tabiiy ovulyatsiyani, ya'ni follikulalarni yetilishiga yordam beradi ustoz. Oddiy bir yurishni o'zi. Hech qanaqa uni dorilarsiz, darmonlarsiz yoki aynan qon bosimini tushishi uchun, oyog'ingiz og'rimasligi uchun, bel umurtqalari grijalaridan umuman qutulishingiz uchun oddiy qadam piyoda yurishingizni o'zi katta yordam beradi. Demak, biz nima qilishimiz kerak? Birinchi bemorlarimga aytadigan gap, eng birinchi o'ringa piyoda yurasan ertalab turib. Ya'ni mayli, birinchi boshlaymiz 1000 qadamdan, 2000 qadam, 3000 qadam va aynan bizga zarur bo'lgan narsa bu 10,000 qadam. Kuniga 10,000 qadam yurishni har bitta bemorimga aytib o'taman. Ikkinchi qilayotgan ishingiz hayotingizga, ya'ni suv ichish tartibini kiritasiz. Ya'ni qanday qilib? Masalan, aynan 1 soat oldin ovqatdan oldin suv ichishmaslik kerak yoki bo'lmasa mana shu suvni aynan 1 soatdan keyin ichishimiz. Bizni o'zbeklarimiz oldiga ko'k choyda damlab, mazza qilib, xo'rillatib ichishni yaxshi ko'rishadi ovqat bilan. Birinchi o'ringa bu yeyotgan ovqatimizni sifatini o'zgartiradi. Ikkinchi o'rinda buni ichida tanin degan moddasi bor choyda ichida. O'sha narsa aynan bizga ozuqa bo'lib kirayotgan gemoglobin, ya'ni qonimizni ko'paytiradigan moddalarni pasaytirib tashlaydi, parchalab tashlaydi. Bu esa anemiyaga olib keladi. Bizda hozir eng katta hudud hisoblanadi anemiya. O'zbekiston xalqida eng katta kasallik bu, ya'ni buni kasallik deb ham o'ylamay qo'yishgan odamlarimiz bu anemiya hisoblanadi. Demak, suv ichishni o'rganing. Ya'ni kun davomida har qanday inson tana vazni qancha bo'lishidan qat'iy nazar eng kamida 2,5 litrdan 4 litrgacha suv ichish kerak bo'ladi. Kimdirlar aytishi mumkin, "Yo'q, men bu suvni icha olmayman." To'g'ri, bu suvni xo'rillatib kattakon bunday qilib ko'tarish kerak emas. Bu suvni oddiygina ho'plab ichishimiz kerak bo'ladi. Bu bizda oddiy suv ichish tartibimiz. Uchinchi narsa, aynan shakardan voz kechasiz deyman. Shakardan voz kechasiz, shirinliklardan voz kechasiz. Aynan men ro'zg'orimga shakar umuman sota olmaymiz. Biz hozirgi kunda umuman kompot ham hech narsa qilmaymiz. Sababi o'sha mevalarni kompot qilib shakarni solganimizda ham bu yerda aynan o'sha mevalarni ham hamma narsani biz kesib tashlaymiz. Aynan bizga uni nima deydi? Foydali bo'lib kelayotgan vitaminlarni. Shuning uchun bu narsa noto'g'ri narsa. Chunki qozonda aynan qaynatilgan o'sha mevalarni hammasini vitaminlar o'zi kesilib ketadi. Faqat u aslida shirin suvga aylanib qoladi. Bu narsa noto'g'ri narsa. Ya'ni shakardan voz kechish dedim. 4-chi narsa, nondan voz kechasiz deyman. Nima uchun nondan voz kechadi? Sababi aynan avval ota-onalarimiz bizga, onalarimiz nonni qilganda achitqi, xamir turishdan foydalanishgan. To'g'rimi? Xamir turishdan foydalanishganda uni ichida achitqi tabiiy bo'ladi, zamburug'i bo'ladi-da, o'sha natijasida non achiydi. U nonni keyin yeganingizdan keyin u tandirga yaxshi pishib chiqqanidan keyin siz yeganingizda o'zi aslida suvi qochgan nonni yeyish kerak. Ya'ni tandirda shunday pishgan nonni olib yeyish kerak emas. Bu oshqozon uchun eng katta dushman hisoblanadi. Ana endi o'sha suvi qochgan nonni chaynab yeganingizda uni tarkibidagi achitqi zamburug'i bizni ichaklarimizga mos tushadi. Bizda qabziyat kelib chiqmaydi, ichakda peristaltikasini oshiradi. Hozir nima bo'lib ketdi? Aynan bizda o'sha nonlarimiz, hozirgi xamirlar ovqatlarimiz eng sifatli unda qilinyapti. Eng sifatli un nimadan olinadi? Bug'doyning eng o'rtasidagi qismidan olib qilingan un eng sifatli un hisoblanadi hozirgi kunda. Biz aynan bug'doyni mag'zini yeyapmiz. Bu narsa esa bizda o'sha kaloriyani oshishiga, bizda qabziyatni kelib chiqishiga, bizni semirishga olib keladi. Aslida bug'doyda nonini yeganimizda biz qora non deyishadi. Ya'ni tegirmonga olib borib chiqarilishi kerak va uni kletchatkasi bo'ladi, ya'ni terisi. Bug'doyni terisi. O'sha terini olib kelinishi kerak, o'shanga qorilgan nonni yeyishimiz kerak. Shunda agar kim sumalak yeb ko'rgan bo'lsa aytadi, ichaklarida shunaqa peristaltikasini oshiradi. Shuning uchun ham biz aynan achitqi, tabiiy xamir turishda bo'lgan tandirda yopilgan nonni yeyishimiz kerak. Bizda hozir hayot tarzimizga uyda umuman o'zi ayollarimiz non ham qilmay qo'ydi. Tayyor tandirdan issiq nonlarni olib kelinyapti. Bu narsa yeyilyapti. U juda o'ta kaloriyali boyagi undan bo'lgan. Bu narsa esa semirishga olib kelyapti. Shuning uchun birinchi o'rinda mana shu aytayotgan narsalarim, ya'ni bu nima deydi? Nondan, xamirdan voz kechasan deyman.
Eng keyingi aytayotgan narsam 5-o'rinda bu telefondan voz kechishda aytaman. To'g'ri, telefon biz uchun foydali narsa, ishimiz uchun. Lekin aslida ana shu telefondan olayotgan negativlarimiz, ana shu telefonga o'tkazayotgan vaqtimiz bizani gipodinamiyaga olib kelyapti. Undagi ma'lumotlar esa bizni aynan ongimizni zaharlanishiga olib kelyapti. Bu narsa esa oilamizga ham, turmush tarzimizga nima deydi, sabab bo'lyapti. Stresslarimizga sabab bo'lyapti, depressiyalarga sabab bo'lyapti. Mana shu narsalar aytaman har birda oldimga kelayotgan insonlardan. Lekin eng qiziq tomoni, o'sha kelgan insonlar mendan shuncha gapni aytib, shuncha tushuntirishimdan keyin doktor shu dori yozib bersangiz, shu dorini olsam, yo qimmatroq antibiotik yozib bersangiz, shu qimmatroq antibiotikni olsam, yoki mana qimmat zo'r kapelnisalar borku, osma deydi, tomchi dorilar. Shundan qilsak, undan ko'ra yaxshi bo'lsam, shu yaxshi emasmi doktor? Bunday qiynaydigan narsalarni aytasiz deydi. Mana jamiyatimizni, odamlarimizni hozirgi kundagi dori-darmonga yoki sog'lom turmush tarziga aynan nima deydi, qanday munosabati? Mana shu narsalarni aytaman ustoz hammaga. Joningiz omon bo'lsin. Demak, bularni iste'mol qilsak, xudo xolasa kasal bo'lmaymiz. Bo'lmaydi ustoz. Bo'lmaydi. Chunki meditsinada bor narsa kasallikni davolash emas, oldini olish kerak deyiladi. Ya'ni biz mana shu orqali kasallikni oldini olamiz. Kasallikni oldini olganimizdan keyin qanday qilib biz kasal bo'lamiz? Kasal bo'lmaganimizdan keyin qanday qilib biz dori ishlatamiz? Qanday qilib boyagi dori ishlatmaganimizdan keyin biz kimnidir cho'ntagini boy qilishimiz mumkin, kimgadir nima deydi, rivojlanishiga yordam berishimiz mumkin. Agar biz o'zimizni haqiqiy sog'lom turmush tarziga rioya qilsak, hech kim kasal bo'lmaydi. Hech kim. Mana siz qachon oxirgi marta shifokorga borgansiz? 2-3 yil bo'lib qolgan. 2-3 yil. Nima uchun? Chunki siz sog'lom turmush tarziga rioya qilasiz. Nima uchun men doktorga bormayapman? Nima uchun mening davleniyam chiqmayapti? Men sog'lom turmush tarziga rioya qilyapman. Men kasal bo'lmasam, siz kasal bo'lmasangiz, qanday qilib doktorga boramiz? Mana siz, mana shu yerda turibdi, oddiygina haqiqat. Joningiz omon bo'lsin. Boringizga shukur. Rahmat. Men bugungi suhbatdan juda ham ko'p bilim oldim sizdan. Rahmat ustoz. Eminni bu suhbatimiz nafaqat menga, bizni kuzatib turgan minglab insonlarga manfaatli bo'ladi degan umiddamiz. Hurmatli do'stlar, men bugun mana juda ham bir kuchli, o'n minglab insonlarni davolayotgan inson bilan mana suhbat o'tkazdim. Qaysi savollarni bera olmay qoldim, qaysi savollar meni yodimdan ko'tarildi, kommentariyaga yozib ketsalaring, xudo xolasa imkoniyatlariga qarab savollaringga javob berishadi. Fazilat opa, vaqt ajratib kelganingizga kattadan katta rahmat. Suhbatimning oxirida yana bitta iltimosim bor sizga. Mana shu kamera sizga qarab turibdi. Shu xalqimiz uchun, biz tinglovchilarimiz uchun hayotingizda mana ko'rib o'tgan tajribangizdan kelib chiqib 3 ta eng muhim maslahatni aytsangiz. Eng birinchi o'ringa ayolmi, erkakmi, yoshmi, qarimi, kim bo'lishidan qat'iy nazar men barcha insonlardan kasal bo'lmaslikda, ya'ni kasal bo'lish uchun harakat qilmaslikda so'rab qolardim. Sababi biz aynan kasalligimiz nima uchun tibbiyotda shunday narsa o'rgatiladi. Har bitta narsani kelib chiqishiga aslida o'zimiz sababchi bo'lamiz. Har bitta kasallikda. Demak, bizni davleniya bo'ldikmi, o'zimiz aybdor. Oyog'imiz og'riyaptimi, o'zimiz aybdor. Jigarimizda muammo bo'ldimi, o'zimiz aybdor. Mayli, qanaqadir tasodif bilan oyoq sinishi mumkin, qanaqadir holatlar bo'lishi mumkin, bu tasodif. Lekin boshqa narsalarda hammasi kelib chiqishda, surunkali kasalliklarda biz o'zimiz aybdor bo'lamiz. Demak, eng birinchi o'rinda sog'lig'imizga e'tibor beramiz, kasal bo'lmaslik uchun. Chunki kasallikni davolashdan ko'ra uni profilaktika qilish eng katta narsa. Ikkinchi narsa, kasal bo'lmaslik uchun sog'lom turmush tarziga rioya qilamiz. Shakardan, undan, xamirli ovqatlardan, noto'g'ri sog'lom turmush tarzidan, uyquni nima deydi, normaga solmaslik, mana shularning hammasidan voz kechishga harakat qilamiz. Aynan yaxshi sog'lom turmush tarziga rioya qilamiz. Uchinchidan esa men aynan ayollarimiz uchun. Ayollarimiz, siz ayolligingizni unutmasangiz, erkaklar hamiyatsiz bo'lib erkakligini unutmaydi. Shuning uchun bizlar aslida zaifa, ojiza sifatida dunyoga kelganmiz. Bizning asl kuchimiz bizni latofatimizda, go'zalligimizda, chiroyimizda. Ya'ni erkaklarimiz barakali bo'lishida asosan bizni bu yerda eng katta kuchimiz turibdi. Shuning uchun qo'ying. O'sha yelkangizga barcha yukni ortolmang. Erkaklarimizga berib qo'yaylik, boriga qanoat qilishga harakat qilaylik. Oiladagi bolamizga,
turmushimizga, o'zimizga vaqt ajrataylik. Asosiysi ayolligimizni unutmaylik. Men sizlarni doimo 24 soat ayol bo'lib qolishlaringizni xohlayman. Agar siz ayol bo'lib qolsangiz, jamiyat shunaqangi ravnaq topadi, erkaklarimiz sizdan kuch oladi, bolalarimiz yaxshi tarbiyalanadi, kelinlarimiz ibola hayoli bo'ladi, qizlarimiz tarbiyali bo'ladi. Bu esa jamiyatni gullab yashnashiga olib keladi. Yetimlar ko'paymaydi. Xafa bo'lib aytadigan narsa, fohishalar ko'paymaydi, ajrashgan odamlar ko'paymaydi. Ayollar eng birinchi o'rinda ayolligingizni unutmang. Katta rahmat, boringizga shukur. Vaqt ajratib kelganingizga mingdan ming katta rahmat. Joningiz omon bo'lsin. Qilayotgan ishlaringizga shaxsan o'z nomimdan, xalqimiz nomidan kattadan katta minnatdorchilik bildirib qo'yaman. Rahmat Joningiz ustoz, omon sizni ham bo'lsin. shunday Sog' bo'ling. qimmatli vaqtingizni olganim uchun. Rahmat ustoz. Rahmat. Sog' bo'ling. Rahmat, xush kelibsiz. Boringizga shukur.